Assalomu alaykum, qadrli ishtirokchilar. Ikkinchi darsimiz, bugungi darsimizni birinchi 10 daqiqaligi aksiyalar bozorida, ya'ni fond bozoriga investitsiya qilishning oltin qoidalari va undan so'ng esa turli darajadagi amaliy mashg'ulotlarni ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Kelinglar, bugun asosiy maqsadimizni 10 daqiqalikni o'sha birinchi darsimizda o'tgan mavzularni takrorlab olishga qaratsak. Xabarlar bor, birinchi darsimizda ko'tarilgan asosiy mavzu o'zi investitsiya nima va investitsiyaning asosiy foydalari haqida to'xtalgandik. O'sha investitsiyaning asosiy foydalarida bir narsa qolib ketgandi nutqimda. Shohistopa aytib o'tganlaridek, investitsiya qilishning bir oltin qoidalaridan yana biri shunaqa narsaki, siz sarmoya kiritganingizda pulingiz uxlagan paytingiz ham siz fond bozoridagi o'sha brokerski hisob raqamingizdagi mablag'laringizni diqqatingiz e'tiboringiz qaratmasangiz ham u doim harakatda bo'lishi, o'sha bozor ochilgan vaqti va yopilgan vaqtida muomalada bo'lib turishi, bu yana bir investitsiyaning, ya'ni sarmoya qilishning bir oltin qoidalaridan biri hisoblanadi. Shu sababli ham investitsiyani misol uchun mana shu nazariyasi orqali, mana shu qarash bilan qaraydigan bo'lsangiz, qancha sarmoya kiritishingizdan qat'iy nazar pul siz uchun harakat qiladi. Siz pul uchun ishlamaysiz, balkin pul sizga o'zidan o'zi yangi pul olib kelishga harakat qilishi bu investitsiyaning bir oltin qoidalaridan hisoblanadi. Ikkinchi, bugun sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan yana bir oltin qoidalardan biri bu sarmoya qilish O'zbekiston iqtisodiyoti uchun ham juda katta foydasi bor. Nimaga deb so'raydigan bo'lsangiz, agar O'zbekiston aholisi fond bozorida, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari mana shu jahon fond bozorida o'z ishtirokini amalga oshirsa, O'zbekistonga pul oqim kirib kelishi, ya'ni cash inflow deyiladi. O'sha pul oqimi kirib kelishini yana bitta plus taraflaridan biri hisoblanadi. Misol uchun tasavvur qiling, mana biz 6 kishi ishtirokchi hozir mana kuzatayotgan bo'lsa, shu 6 ta ishtirokchidan barchasi Amerika bozoridan aksiya sotib oladigan bo'lsa va sotib olgan aksiyalaringiz o'z qadri oshib turib, misol uchun 10 dollarga sotib olgan aksiyangiz 20 dollar qadrlanadigan bo'lsa, siz O'zbekistonga qo'shimcha 10 dollar olib kelishi ehtimolligingiz oshadi, to'g'rimi? Ya'ni siz bor daromadingizni O'zbekistonga olib kirasiz. Bu esa O'zbekistonga kiradigan investitsiyadan biri hisoblanadi. Agar O'zbekistonda mana shu masshtabi, ya'ni shu ishtirokchilar fond bozorining investorlari, retail investor deyiladi. Retail investorlarning hajmi 100 kishi, 1000 kishi emas, balkim 10 ming kishi bo'ladigan bo'lsa, bu O'zbekiston uchun qo'shimcha sarmoya kiritiladigan, qo'shimcha daromad keltiradigan, fuqarolar tomonidan olib kiriladigan pul oqimi hisoblanadi. Ya'ni bu katta plus bo'ladi makroiqtisodiy taraflama olib qaraganimizda. Uchinchi plus taraflardan biri, bilib qo'yishlaring kerak, aksiyalarning orqasida doim bitta korxona turadi. Ya'ni siz har qanaqa aksiya olishdan qat'iy nazar, u aksiya bir narxlarda belgilangan qog'oz emas. Balkim shunday tasavvur qilishingiz kerakki, har bir aksiyaning orqasida bir korxona mavjud. U korxona o'sha siz xoh kunlik davomingizda xarajat qiladigan bir tashkilotda mahsulot sotib oladigan bo'lsangiz, xuddi shunday o'sha siz sotib olayotgan aksiyalarning korxonasi, korxonani ham o'zining mijozlari mavjud. O'zining nima deydi, bozori mavjud, biznes modeli mavjud, daromad qiladigan manbalari mavjud. Shu sababli ham har qanday aksiyani sotib oladigan bo'lsangiz, birinchi o'rinda aksiyani narxiga emas, balkim korxona qaysi sohada faoliyat yuradi, yuritadi. Korxona qayerdan daromad qilmoqda? Korxonaning kelajagi bormi? Ya'ni bu soha ertaga 21 asrda rivojlanadigan asrda mana shunaqa ko'lamga, ya'ni tezlikka bardosh bera oladimi degan savollarni o'rtaga qo'yishingiz kerak. Ana o'shanda aksiyangizni narxiga, o'sha pul birligida ko'rsatilgan narxga umuman e'tibor qaratmaysiz, balki korxonani rivojlanishiga e'tiboringizni qaratasiz. Tushuntiradimi? Bu uchinchi oltin qoidasi. Har bir aksiyaning, qimmatli qog'ozning orqasida bir korxona turadi. Siz korxonagina sotib olasiz, ya'ni korxonaga sarmoya kiritasiz, aksiyani bir pul birligiga emas. Tushuntiradim. To'rtinchi sababi, bu judayam bir kuchli sabablardan biri. Mana men o'zim qaydnomamga qarab dars o'tmoqdaman, chunki juda ko'p ma'lumotlar bugun berishga harakat qilaman. To'rtinchi oltin qoidasi, eshitdinglar, sarmoya kiritganda ikki tomonlama manfaat ham bo'ladi. Ikki tomonlama manfaat nima degani? Ya'ni siz sarmoyador sifatida investor sifatida investitsiya qilishingizning asosiy maqsadi qo'shimcha daromad topish, to'g'rimi? Kiritgan sarmoyangizdan qo'shimcha daromad topish. Bu tomondagi insonning foydasi esa siz kiritgan sarmoya orqali biznesni rivojlantirish. Tushuntirdimmi? Ya'ni siz
aksiyalarni qimmatli qog'ozga sarmoya kiritmayapsiz ku, qaysidir qog'ozga kiritib u shunchaki pul rivojlanmayapti. Balkim siz korxonaga sarmoya kiritganligi sababli sizdan olgan sarmoyasini, o'sha sizga o'xshagan investorlardan olgan sarmoyasini u biznesni rivojlantirishga, yangi biznes g'oyalarini amalga oshirishga, yangi misol uchun bitta kompaniya aytaylik, misol uchun kimyoviy moddalar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxona bo'lsa, o'sha korxonani aksiyasini 20 dollarga sotib olgan bo'lsangiz va shu 20 dollar sababli talab oshganligi sababli aksiyani narxi 25 dollarga chiqadigan bo'lsa, korxona bozor kapitallashuv degan narsani ham hali tushuntirib o'taman. Bozor kapitallashuvini oshganligi aksiyasining qadri oshishi orqali yangi pul oqimlari kirib kelganligi sababli, ya'ni aksiyani narxi oshgandan keyin korxonani narxi ham, ya'ni value deyiladi, korxonani narxi ham oshadi. Oshganligi sababli korxona yangi yo'nalishdagi biznes modellarini shakllantirishi va biznes g'oyalarini kengaytirishi mumkin. Tushundingizmi? Mana biznes qilayotgan bitta zavodi bo'lsam, ikkita zavod qiladi. Shu sababli ham sarmoya kiritish ikki tomonlama manfaat ko'rsatuvchi bir sistema hisoblanadi, tizim hisoblanadi. Ham sarmoya kiritgan odam qo'shimcha daromad olishini ko'zlaydi. Sarmoya olgan inson esa, o'sha siz bergan pulni o'ziga olgan korxona esa biznesni rivojlantirib, yangidan yangi zavod qurib, korxonani yana rivojlantirishga olib kelishi mumkin. Bu narsani kuchli investor, juda ham o'sha Amerikada mashhur bo'lgan investor George Soros degan inson kiritgan. Ular bir jumlani kiritgan, ingliz tilida feedback loop deyiladi. Ya'ni positive feedback loop degani ijobiy sirkulyatsiyadagi jarayon bo'ladi. Ya'ni siz mana aksiyaga sarmoya kiritasiz, aksiya narxi 20 dollar bo'lsa, talab ko'payganligi uchun 25 dollarga chiqadi. 25 dollarga chiqqandan keyin pozitiv kayfiyat bor-ku, to'g'rimi? Bozorda shu aksiya haqida juda yaxshi ma'lumotlar bo'yapti. Undan keyin analistlar, ya'ni tahlilchilar va bozor shu ma'lumotlarga asoslanib yangi ma'lumotlarni shakllantiradi korxona haqida. Korxonaga kelib tushgan pul esa biznesni yana rivojlantiradi. Biznes rivojlantirishi aksionerlarni, ya'ni sizdagi sarmoyadorlarni optimizmini yana oshiradi. Xuddi shunday holatda mana shu aylanadagi jarayon aksiyani narxini juda ham arifmetik, mana shu progressiv oshirib borishga sabab bo'ladi. Qadrli kuzatuvchilar, mana bugun aksiyalar, ya'ni sarmoya kiritishni 4 ta oltin qoidasini gapirib o'tdik. Bu narsa o'sha teoriyada, nazariyada amalga oshirilgan jarayon bo'lib turib, endi hozir amaliyotga to'xtalib o'tamiz. Bugun birinchi tushuntirib bermoqchi bo'lgan narsam, xohlasanglar agar yaxshi bo'lardi, mana bu tarzda o'tkizsak. Hozir birinchi ma'lumotim bu qanday qilib aksiyalarni sotib olish mumkinligini ko'rsatib o'taman. Trading 212 va TJ Ameritrade orqali aksiyalarni sotib olishni sizlarga o'sha virtual shotlar orqali ko'rsatib o'taman. Bugun yakshanba kuni bo'lganligi uchun, bozor yopiq bo'lganligi uchun biz kiritgan orderlar filled bo'lmaydi. Ya'ni o'zbek tilida aytadigan bo'lsak, biz sotib olayotgan aksiyalarga kiritgan summamiz qabul qilinmaydi, sababi bozor yopiq. Shu sababli ham faqatgina jarayonni ko'rsatish mumkin. Qanday qilib sotib olish mumkin, qanday qilib sotish mumkin. Ketdi unda. Men hozir sizlarga ekranimni share qilaman, ko'rsataman. Agar ko'rinsa ekranim, tasdiqlab yuborasizlar. Chatda yoki ovozli xabar orqali. Sizlarga ekranim ko'rinyaptimi? Ko'rinmadi. Yaxshi. Mana bu Trading 212 orqali ochgan ham bunda real akkauntim bor, shu bilan birgalikda virtual akkaunt ham bor. Agar kim Trading 212 da virtual akkaunt ochgan bo'lsa, xabari bor. Hozirgi paytda boshqa yangi akkaunt ochishga imkoniyatni bermayapti. Ya'ni hozir Trading 212 dan open akkauntni bosadigan bo'lsangiz, sizga boshqa imkoniyat bermaydi, sababi hozirgi paytda yangi mijozlarning oqimi ko'pligi sababli Trading 212 faqatgina mana misol uchun ko'rsatib o'taman. Open account desangiz, mana bitta tushuntirib o'tadi. Juda ham ko'p talabning oshib borganligi sababli hozirgi paytda biz yangi mijozlarga xizmat ko'rsata olmaymiz. Agar siz xizmat ko'rsatish jarayoni qayta tiklanganligida emailingizni kiritadigan bo'lsangiz, sizga ko'rsatib o'tamiz degan xabarni ko'rsatgan. Shu yerga o'zingizni emailingizni kiritib ko'ring, mana enter emailga. Sababi agar ochilishi bilan sizga xabar keladi. Biz mana sizlar bilan ishlayapmiz, to'g'rimi? Trading 212 dan akkaunt ochdi. Faqat shu imkoniyatni bermayapti. Shu imkoniyat ochilgandan so'ng Trading 212 da ham O'zbekiston fuqarolari foydalanish imkoniyati bo'ladi. O'zbekistondan turib. Mana hozir virtual akkauntimizga kirishga harakat qilamiz. Shu akkauntimda bor, to'g'ri?
mana practice account deyiladi, demo account. Trading 212 har bir investorga virtual accountiga 50 ming dollar shunchaki manaqa demo shotga qo'yib beradilar. 50 ming dollar bilan sarmoya kiritish ko'rishingiz mumkin. Hozir sizning ko'zingizda ko'rinib turgan aksiyalar bu sotib olishga taklif emas. Buni moliya maslahat sifatida qabul qilmang. Faqatgina sizlar bilan qanday qilib sotib olish mumkinligini buy order, ya'ni sotib olish, sell order, sotish mumkinligini orderlar orqali ko'rsataman. Masalan, kelinglar shunchaki taxminan bir aksiyani tanlaymiz. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar bu ekranim, mana shu Trading 212 dagi akkauntim hisoblanadi. Mana masalan, kelinglar sizlar bilan Bionano aksiyasini sotib olishga harakat qilamiz. Tibbiyotdagi biotexnologiyaga ixtisoslashgan genomics, ya'ni kim DNKni o'zgartirish orqali insonni immunitetini rivojlantirishga qaratilgan korxona bo'lib, yangi innovatsion korxona. Shu korxonani chartini ochamiz, open chart qilasiz. Mana hozirgi paytda Bionano aksiyasining narxi 715 dollarga tushgan. Endi bilasizlar, hozirgi paytda bozor juda ham korreksiya jarayonida, ya'ni narxlar gross stocklarga juda ham tushishda davom etmoqda. Shu sababli e'tibor bermaysizlar narxlarning pastligiga. Xullas, mana shu Bionano Genomics aksiyasini sotib olmoqchi bo'lsangiz, BNGO ticker orqali savdo qilinadi. Buy orderni ko'rasizlar, to'g'rimi? Mana buy order turibdi. Faqatgina O'zbekiston fuqarolarigina invest usulini bergan. Invest usuli degani ikki xil tipdagi investitsionniy akkaunt ochsangiz bo'ladi. Bular birinchisi CFD va invest. CFD bu contract for difference deyiladi, ya'ni narxni farqiga sarmoya kiritishingiz mumkin, ya'ni o'sishiga ham tushishiga ham. Bu narsani aytib o'tganmiz, islom moliyasida CFDlar bu qoralangan, ya'ni joiz emas deb topilgan. Buy account esa invest, mana ko'rib turgan bo'lsangiz investing deb turibdi, mana emailim pastida mumkin hisoblanadi. Mana Bionano Genomics aksiyasini ko'rasiz, Zoya Finance'dan to'g'ri keladigan bo'lsa buy orderni bosasiz. Mana bu yerda qaranglar, e'tibor beringlar, diqqat bilan. 715 dollar bo'lsa bir dona aksiya. Siz xohlasangiz donalab sotib olishingiz mumkin aksiyani, xohlasangiz pul mablag'i sifatida kiritishingiz mumkin. Ya'ni bu nima degan? Tasavvur qiling, siz 100 dollar mablag'ida 100 AQSh dollarini Bionano Genomics aksiyasini sotib olishga sarmoya kiritmoqchisiz. Tabiiyki, 100 dollarga Bionano Genomics aksiyasini to'liq aksiyalarda sotib olib bo'lmaydi. Ya'ni mana kalkulyatorda hisoblayman. Agar biz Bionano Genomics aksiyasini 100 dollarga sotib oladigan bo'lsak, 13 ta aksiya sotib olar ekamiz shu narxga. Agar 13 ta aksiya sotib oladigan bo'lsak, bizada qo'shimcha qoldiq qolib ketadi sarmoyamizga. Qancha qolib ketadi? 715 sent qolib ketadi. 705 sent qolib ketadi, 705 sent. Hali 14 ta sotib olish imkoniyati bo'lmaydi. Shu sababli value ni tanlab turib, mana bu 100 dollar kiritadigan bo'lsangiz, sizga mana ko'rib turibsiz pastda 13 dona aksiyaning 98 qismini beradi. 98 persentayl, ya'ni bu nima degan? Bir aksiyaning 98% ulushini sizga sotib olishga imkoniyat beradi. Mana 100 dollar value ni kiritdingiz. Review order qiladigan bo'lsangiz, review order qiladigan bo'lsangiz, bo'ldi. Siz mana shu 715 dollarlik aksiyaga rozi bo'lasiz. Bozorda qaysi narx keyingi narx bo'lsa, sizniki bo'ladi. Ya'ni 715 ga sotib oldim, bo'ldi, 715 da order ochildi, ya'ni sделка ochildi deb o'ylamanglar. Balkim 718 yo 717 bo'lishi mumkin. Spread degan narsa bor. Ask va bid farqi sababli bozorda keyingi narxi sizni sotib olingan narxingiz bo'ladi. Tushuntira oldim-a? Yoki value emas, number of sharesni tanlashingiz mumkin. Misol uchun siz faqatgina 10 dona share sotib oladigan bo'lsangiz, 71.52 dollar sarmoya kiritishingiz kerak bo'ladi degani. Review orderni bosasiz. Misol uchun 10 dona share qilmoqchi bo'lsangiz, bo'ldi. Ya'ni send buy order deb turibdi, ko'rasiz. Market buy 10 dona shares, cost esa 71.52 dollar shotingizdan hisobingizdan yechib oladi degan ma'noni beradi. Commission 0, ko'rasiz, mana komissiyasi yo'q. Ba'zi bir brokerlar esa komissiya ham qo'yadi. Buy orderni bosasiz, mana mana tepada order placed deb chiqadi-da. Agar bozor ochiq bo'lsa order filled deb turadi. Order placed degani buni rus tiliga o'zgartirsangiz bo'ladi. Agar rus tili sizga qulay bo'lsa interfeys, order placed degani siz o'sha orderni ochganiga taklif berildi degani. Brokerga mana men shuncha 10 ta sotib oldim deganini anaqa bilan chiqdingiz, taklif bilan chiqdingiz. Endi broker bu taklifni bozor holatiga almashtirish uchun, ya'ni sizga 10 ta aksiyani berish uchun order filled degan xabar chiqish kerak. Order filled deb chiqsa bo'ldi, sizga aksiya o'tgan hisoblanadi. Nima deb o'ylashingiz mumkin? Misol uchun mana shu holatda men hozir 715 current price da sotib oladigan bo'lsam, dushanba kuni qanaqa holatda bo'lishi mumkin degan savol ham bo'lishi mumkin. Bu ham zo'r savol. Ya'ni mana hozir
pendingde turup tutuyor ama pending degani agar siz shanba yakshanba kunlari bozor yopiq holatlari deylik shanba yakshanba bozor yopiq holatda order ochadigan bo'lsangiz bozor ochilgandagi birinchi narx sizning sotib oladigan narxingiz bo'ladi va yana shu narsani inobatga oling bu 7:15 juma kuni soat 4 da yopilgan narx hisoblanadi bu juma kuni mana ko'rib turibsiz 3-chi adashmasam 3-chi ham 4-chi mart kuni hisoblanishi adashmasam to'g'rimi hozir bir daqiqalik qo'yamiz mana ko'rsak bo'ladi da 5-chi mart kuni adashib ketdim uzr 5-chi mart kuni soat 4 da yopilgan narx bu narxda ochiladi deb hech kim garantiya bermaydi shu sababli narx dushanba kuni ochiladigan balkim 8 dollarda ochiladi balkim 7 dollarda ochiladi o'sha narxda qabulini oladi tushuntirildi mana bu trading 212 da buy order ochish hisobi katta ehtimol bilan sizlarga tavsiya beraman agar buy order ochmoqchi bo'lsanglar faqatgina bilgan narxingizda va bozor ochilgan payti savdo qiling chunki bir marta adashib ketganman shanba kuni narxi menga yoqqanda misol uchun bir aksiyani 15 dollarligida sotib olishga order berganman shanba kuni bozor yopiqligida dushanba kuni u 20 dollarda ochilgan 5 dollar farq bilan ochilgan va 20 dollarda ochilib bir soatdan so'ng 21 ga chiqib keyin yana 15 dollarlik narxga tushib qolgan mana esa 20 dollarda kirgan hisoblanadi tushundinglarmi mana 15 turgan bo'lsa ham men o'zi 15 ta ochmoqchi edim shunaqa xato qilib turib 5 dollarlik farq bilan order ochilgan ya'ni order deganim o'sha men 10 ta aksiya sotib oladigan taklifim o'sha joyda qabul qilingan tushuntirdimmi doim bozor ochilgan paytda o'zingiz bilgan narxda sotib olishga harakat qiling bo'ldi trading 212 ni tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarim shu agar siz sotib olgan aksiyangizni sotmoqchi bo'lsangiz mana mana bitta sdelkalarimda tradingda bu demo shotda qachondir ochganman sellni bosasiz mana ko'ryapsizlar buymo yana qo'shimcha sotib olish sellni bosasizda sellda nechta aksiyani sotmoqchiligingizni yoki pul birligida qancha aksiyani sotmoqchiligini ko'rsatasiz misol uchun manda hozirgi paytda 1819 dollarga teng bo'lgan bu virtual summada shuni hisoblab turing 1819 dollarga teng bo'lgan li aksiyalari sotib olgan li aksiyasini misol uchun 500 dollarni sotmoqchi bo'lsam 500 dollar kiritaman bu 22 sharesga to'g'ri keladi 22 ta aksiyayu 25% ya'ni bir 23 aksiyani 25% hisoblanadi reorder bosaman send sell order deyman mana order placer mana pending order mana bu turadi soat ko'rinishidagi past ko'rayotgan bo'lsanglar mana sell order berganligini ko'rsatyapti dushanba kuni bozor soat qachon nechida ochilsa misol uchun amerika bozorida pre market emas balki market hoursda nechida ochilsa 9:30 da ochiladi o'zi 9:30 da bozordagi narx bilan sell orderni qabul qiladi trading 212 bir narsa bilib qo'yishlaring kerak trading 212 pre market bilan pre market hours bilan after market hoursda anaqa bermaydi nima deydi sizga imkoniyat bermaydi savdo qilishga faqatgina market hours ya'ni 9:30 dan toki soat 4 gacha amerika vaqti bilan o'sha new york shahridagi amerika vaqti bilan shu vaqtlar oralig'ida sizga savdo qilishga imkoniyat beradi tushuntira oldim endi kelinglar TD Ameritrade'da qanday amalga oshishini ko'rsataman bir narsani tushuninglar trading 212 bilan TD Ameritrade'da savdo qilishda TD Ameritrade sal mukammalroq va shu bilan birgalikda murakkabroq hisoblanadi mana ko'rgan bo'lsanglar trading 212 da juda oson buy order turibdi mana bu sell qilmoqchi bo'lsangiz sotib olingan aksiyangizga shunchaki ustiga olib keladigan bo'lsangiz sell degan tugmachani ko'rgan bo'lishingiz mumkin buttonda shuni bosasiz va kiritasiz endi TD Ameritrade'da sal boshqacha hisoblanadi hozir pasportimni kiritaman bu hali TD Ameritrade'ni real shotimga kira olmaman hali anaqa nima deydi depozit kiritganim yo'q ochilganiga o'zi bir hafta bo'ldi hojat ham yo'q trading 212 bo'lgani uchun shuning uchun mana sizlarga просто ko'rsatib o'taman qanaqa amalga oshirsa bo'ladi ko'rib turibsiz mana Abbosbek degan sayt kiryapti mana balans nol turibdi hali bu bir haftalik akkaunt shu sababli ko'rgan bo'lsanglar mana qanday qilib sotib olish mumkin birinchi narsa sizlarga ko'rsatib o'taman interfeysi TD Ameritrade trading 212 dan mukammalroq va ko'proq ma'lumot jamlagan broker hisoblanadi sababi nimaga judayam mukammal judayam kerakli ma'lumotlar bor agar siz tahlilchi bo'ladigan bo'lsangiz yoki aksiyalar bozorida ingliz tilini yaxshi tushunadigan bo'lsangiz bular berayotgan ma'lumotlar judayam ajoyib hisoblanadi masalan bitta misoli menga eng yoqadigan narsa bu har bir korxonaning har choraklikda e'lon qiladigan moliyaviy hisobotlari mana shu narsani TD Ameritrade brokerligidan orqali har kunlik kalendarni ko'rib borsangiz bo'ladi misol uchun dushanba kuniga 88 ta korxonani
har choraklik ma'lumotlari e'lon qilinar ekan. Bu balkim birinchi chorak bo'lishi mumkin yoki 4-chi chorak deya yakuni. Katta ehtimol bilan mana 1-chi chorak yakunlandi, to'g'rimi? Yanvardan toki martgacha bo'lgan oraliq bu 1-chi chorak hisoblanadi moliyaviy hisobotlarni amalga oshirishga. Katta ehtimol bilan dushanba kuni korxonalar 88 ta korxonaning balkim ko'pchilik qismi 1-chi chorak 2021 yilning 1-chi choragidagi ma'lumotlarni e'lon qiladi. Mana shu yerda korxonalar ro'yxati keltirilgan, ko'rib turibsiz. Agar xabaringiz bo'lsa, bizani guruhdagi sarmoyadorlar guruhida 10 ta aksiyani dushanba kuniga sotib olishga degan listini chiqargandim ro'yxatini, to'g'rimi? O'sha ro'yxatda Wish kompaniyasi ham bor edi. Wish kompaniyasi ham o'sha Alibaba'ga o'xshab turib, online marketplace'da o'zini mahsulotlarini savdo qiladigan, bugun analiz qilib chiqamiz bu narsani, taklif qilgan. Bu ham o'zini choraklik hisobotlarini e'lon qilar ekan. Mana qanchalik kuchliligini ko'ryapsiz. Mana shu yerdan orqali 88 ta korxona qachon e'lon qilinishini va choraklik hisobotlari yaxshi chiqadigan bo'lsa, bilib qo'yinglar, korxonani birinchi choraklik hisobotlari chiqadigan bo'lsa, yaxshi ma'lumotlar berilsa, ya'ni moliyaviy ko'rsatkichlari tahlilchilarnikidan yaxshiroq protsentda bo'ladigan bo'lsa, aksiyaning narxi o'sha joyda o'zida juda yuqorilab ketadi. Upworkni misol keltirishimiz mumkin. Upwork 4-chi choragini kim ko'rgan bo'lsam, fevral oyida chiqqanda 26-da adashmasam, o'sha paytda aksiyaning narxi 15% ga qadr oshgandi. Xuddi shunaqa 9-chi martga, 10-chi martga qanaqa korxonalar e'lon qilishini ko'rib chiqishingiz mumkin. Bu juda ham kuchli platforma hisoblanadi. Tushuntira oldim-a? Keyingisiga o'tamiz. Mana bu yerda siz ko'rgan bo'lsangiz, market indekslar ko'rsatiladi, bozordagi indekslar. Amerika Qo'shma Shtatlarida mavjud bo'lgan eng yirik 500 ta korxonaning S&P 500 ya'ni indeksida namoyish etilishi, mana ko'rib chiqishingiz mumkin. Juma kungi holatiga mutanosib ravishda ko'rsatilgan Dow Jones va Nasdaq kompozitlarini ko'rsatib o'tgan. Kelinglar endi savdo qilish platformasiga o'tadigan bo'lsak, birinchi o'rinda nima qilishingiz kerak? Birinchi o'rinda trade degan joyga bosasiz. Bosmasdan turib shuni olib kelsangiz, agar kompyuter orqali kirayotgan bo'lsangiz, trade ni bosasiz. Stocks and ETFs degan joy bor. Shuni bosasiz. Agar telefonda bo'lsa, trade ga kirasiz, stocks ETFs tanlaysiz. Stocks ETFs ga kiramiz. Mana bo'limga kirganimizdan keyin ko'rasiz, buy and sell degan orderlik oyna ochiladi. Bu oynada mana bu yerda sizda qancha pul qiymati mavjudligingiz ko'rsatiladi. Bu yerda qancha sizda aksiyalarga sarmoya kiritgan bo'lsangiz, tasavvur qiling, menda qanchadir shotimda pul bor bo'ladigan bo'lsa, aytaylik misol uchun hypothetical deydigan bo'lsak, gipoteza sifatida oladigan bo'lsak, $500 sarmoya kiritgan bo'lsam, agar $500dan $300ni men aksiyalarni sotib olishga, $200ni naqd pul sifatida depozitda ushlayotgan bo'lsam, brokerskida mana bu yerda ko'rinadi. Tushundinglarmi? Available for withdrawal esa o'sha xuddi shu summani qancha pul aksiyalardan sotib oladigan bo'lsangiz, qancha pul yechib olishga mavjudligini ko'rsatadi. Total positions value degan esa qancha aksiyani sotib olgan bo'lsangiz, o'shani hozirgi market value'sini ko'rsatadi. Hozirgi bozor holatini ko'rsatadi. Tushuntira oldimmi? Bu esa trading uchun qancha pul mablag'ligi borligini ko'rsatadi. Non marginable funds esa bu ko'proq o'sha trading qiladigan odamlar uchun $25,000dan kattaroq pul bo'ladigan bo'lsa, bir aksiyani 4 marotaba bir kun ichida sotib olish imkoniyat beradi. Bu sizga qiziq emas. Sizga birinchi 3 tasi qiziq. Ketdik. Misol uchun kelinglar taxminiy bir aksiyani sotib olish uchun order berishni boshlaymiz. Sizlarga ko'rsatib o'taman, qanaqa bo'ladi. Tasavvur qiling, siz NIO aksiyasini, bu moliyaviy maslahat emas, shunchaki NIO aksiyasini sotib olishni rejalashtirdingiz va qaror qildingiz. NIO aksiyasini siz Simple Lookup'ga kirasiz va sizga mana NIO aksiyasi kelib chiqdi. Hozirgi NIO aksiyasining juma kungi yopilgan narxi bozor vaqtlari oralig'ida $38.11ga teng ekan. $38.11ni tashkil qilmoqda. Endi mana bu yerga action degan joyda buy yoki sell deb tanlaysiz. Buy qiladigan bo'lsangiz, siz NIO aksiyasini sotib olishga order ochgan bo'lasiz. Agar sell qilsangiz, NIO aksiyasini sotishga order ochgan bo'lasiz. Sotish degani bilan short selling deyiladi. Short selling degani bu aksiyani agar narxi tushadigan bo'lsa, shundan daromad qilasiz. Bu murakkab bir usullardan biri hisoblanadi va islom moliyasida bu joiz emas deb hisoblangan. Buy orderni bosamiz va quantity'ni kiritasiz. Misol uchun sizda qancha depozit bo'ladigan bo'lsa, bu yerda e'tibor bering. Trading TD Ameritrade'da value sifatida sotib olib bo'lmaydi. Ya'ni siz misol uchun NIO'ni $50ga sotib ola olmaysiz. Yoki bitta aksiya yoki aksiyalar qiymatini sotib olishingiz mumkin. Faqatgina sondagi aksiyalarni sotib olasiz. Nima demoqchiman? Qisman sotib olish imkoniyati yo'q. Fractional shares'da olish imkoniyati yo'q. Faqatgina sonda olishim mumkin. Misol uchun 10 ta aksiyani sotib olishga order ochadigan bo'lsam, menda $381.10
shotimdan yechib olish kerak, to'g'rimi? Depozit akkauntimda. 10 dollar ochish keldik. Mana endi order type kelyapti. Mana shu yerga juda ham e'tibor beringlar. Bu order type'lar sizni adashtirib yubormasligi kerak. Agar siz shunchaki oddiy bozor narxidagi va oxirgi sizga keyingi narxda sotib olishni xohlasangiz, ya'ni mavjud narxda sotib oladigan bo'lsangiz, siz order type'ga market orderni kiritishingiz kerak. Market order degani bozordagi keyingi eng yaxshi narxni, optimal narxni sizga taklif etadi. Tushuntira oldimmi? Agar misol uchun tasavvur qiling, bozor hozir ochiq bo'lganda va NIO aksiyasi 31 va 38.11 sent oralig'ida, 38 dollar 11 sent oralig'ida bozorda harakat qilib turganda, market orderni tanlab turib, siz review order berganingizda keyingi sizga kerakli bo'lgan mana ask narxim, ask narxi bu taklif etilayotgan narx hisoblanadi. Tushundingizmi? Bozor tomonidan taklif etilsa 38 va 83 da ochilgan bo'ladi. Mana ko'rsatib o'taman. Market orderni tanlaysiz doim. Doim o'zi limit orderda turadi, standart. Lekin siz market order tanlaysiz. Time in force dayni bosasiz. O'sha joyda o'zida market on close degani bozor yopilishidagi narxni sotib olish degani. U narsani tanlamang, chunki agar siz kuchli investor bo'lmasangiz va narxlar oshib ketmasligini bilmasangiz, o'sha 1 soat, 2 soatdan keyin dayni tanlang. Keyin review orderni bosasiz. Review orderni bosasiz, mana bu yerda ma'lumot kelib chiqadi, qarang. Time in force day degan special instructions non, ya'ni muayyan bir instruksiyalar yo'q, mavjud emas. Routing degani smart deyapti. Buni to'g'risi ma'lumot bilmayman, o'rganib chiqishim kerak, nimaga smart. Estimated trade amount. Savol berishingiz mumkin. Abbos, nimaga 381 u 10 sent bo'lmadi-da, 388 u 30 sent mana shotimdan yechib oladi. Agar 10 ta neon sotib oladigan bo'lsam degan savol qo'yishingiz mumkin. To'g'ri savol, hali aytganimdek, biza sotib oladigan narx ask narx bo'ladi. Tushundingizmi? Mana ask narx, ya'ni taklif qilingan bidden ask dedim-ku, spread deyiladi. Mana shu narx bo'ladi. 38.83 da agar bozor ochiq bo'lganida, replace order bo'lganingizda order filled bo'lib chiqardi. Place orderni bosasiz, sizni hisobingizdan bozor ochilganda 388 dollar 30 sentga tegishli bo'lgan 10 dona NIO aksiyasiga egalikka qo'lga kiritasiz. Haqiqiy aksiyalarning egaligiga qo'l kiritasiz. Tushuntira oldimmi? Mana shu siz tushunishingiz kerak bo'lgan asosiy terminologiyalar, asosiy order ochiq hisoblanadi. Kim agar yana misol uchun buni ko'rib chiqmoqchi bo'lsa yoki ertaga akkaunt ochgandan keyin, depozit qo'ygandan keyin bu narsani tushunmoqchi bo'lsa, mana shu videoni qayta ko'rib chiqish kerak YouTube kanalda. Ko'rsatganimdek, trading 212 da buy orderni bosasiz, Tijamir trade desa, hal etgandim, mana orqaga qaytamiz. Do not place order desiz, bo'ldi. O'sha orderingizga inkor javobini beraveradi. Yana aytamiz misol uchun. Bir dona kontni Upwork aksiyasini kiritmoqchi bo'lsangiz, men tez ko'rsataman. Upwork aksiyasi chiqib keldi, 44.25 dollarga ketyapti. Market order kiritasiz, time force review orderni bosasiz. Bo'ldi. 44.77 narx ko'rsatdi, sababi ask narxini ko'rsatdi mana. 44.25 emas, taklif etilayotgan narxi bozor tomonidan investorlar tomonidan keyingi eng yaxshi narx 44.77 ko'rsatdi. Place orderni bosasiz. Place orderni bosishingiz bilan order placed deydi va hali trading 212 o'xshab order filled deb chiqadi. Qanchadir sekundlar soniyalardan so'ng. Xullas shunaqa gaplar, shu joylarini tushunib olsanglar, keyingi darslarda hali ko'proq research and ideaslarni, mana ETF'lar haqida tushuntirib o'taman. ETF'lar juda kuchli market bozor hisoblanadi. Bu narsalarni hozir tushuntiradigan bo'lsam, to'g'risi ma'lumotlar bazasi juda ham ko'payib ketadi, lekin sekinma-sekin, qadamma-qadam o'sha stupenkaga chiqib boraveramiz. Bu narsaga sarmoya kiritishni ham o'rgataman. O'zim ham o'zi ETF'larga sarmoya qilishni afzal deb bilaman, aksiyalarga nisbatan. Nimagaligini ham tushuntirib o'taman keyinchalik. Tushuntira oldimmi? Bo'ldi. Bu akkauntlarimizdan chiqib ketamiz. Agar akkauntdan chiqmoqchi bo'lsangiz, logoutni bosasiz va akkauntni o'zidan chiqib ketasiz. Keyingisi demo trade'dan ham xuddi shunday chiqib ketsangiz bo'ladi. Hozir. Sizlarga ekran ko'ryaptim, men nimagadir sizlarni ko'rmayapman. Habibulloh yozibdi, stop tradingni ham ko'rsatib ketsangiz bo'ladi deb. Habibulloh, men sizni savolingizni tushundim.
Bu narsani keyingi darsda tushuntirib o'tishni joiz deb bilaman. Nima ekanligini aytaman. Sababi sizlar hozir buy order bilan sell orderni bilib olishlaring kerak. Mana bildingizlar, sotib olganda buy order kirganingizda 44 dollar sotib olgan bo'lsangiz, 50 dollarga chiqib ketgan bo'lsam, shu joyda agar foydani olib chiqib ketishni ko'zlagan bo'lsangiz va investitsiyani bu aksiyalarni tark etadigan bo'lsangiz, sell orderni bosasiz. Stop tradinglar, ya'ni trailing stop deyiladi. Trailing stoplarni o'rgatish sal murakkab hisoblanadi va bu narsani hozir sizlarga o'rgatadigan bo'lsam, to'g'risi bozor ochilganda ko'rsatmoqchiman. Chunki bozor ochilmasdan oldin trailing stopni qo'yganim bilan to'g'ri tushuntirib bera olmayman. Bozor ochilsa, haqiqatan demo varianti kirib turib, birorta aksiyani sotib oladigan bo'lsak, keyingi uchrashuvimiz juma kunlarida to'g'ri keladigan bo'lsa, bozor ochilganda Amerika bozorida TG Ameritrade orqali trailing stopni qo'yib turib, qanaqa mablag' harakat qilishini va aksiyalar ochganda qanday qilib stop loss ham harakat qilishni ko'rsatib o'ta olaman. Hozir vizual ko'rsata olmaganligim sababli sizlarga tushuntirganimdan foyda yo'q. O'zim ham bugun harakat qilib ko'rdim. Bozor ochilmagan holatda qiyin hisoblanar ekan. Tushuntirdim. Endi kelinglar yana bir narsa haqida to'xtalib o'tamiz. Portfellar haqida gaplashsak, mana eng zo'r tema, to'g'rimi? Eng zo'r mavzu portfel ochish. Har bir sarmoyadorda bitta aksiyaga sarmoya kiritgandan ko'ra ikkita, uchta aksiyalarga sarmoya kiritish orqali diversifikatsiya qilish mumkin degan tushunchani berganman, to'g'rimi? Kelinglar endi diversifikatsiyani amalda ko'ramiz. Qanaqa kuchli foydasi bor diversifikatsiyani? Sizlarga Excel orqali portfel yaratishni ko'rsataman, kompyuterda portfel yaratishni va portfel orqali diversifikatsiya qilingan holatda riskingiz qanaqa bo'lishini va daromadingiz qanaqa bo'lishini ko'rsataman. Balkim bu sizlarga juda qiziq tuyulishi mumkin va boshqa ishtirokchilarga ham keyinchalik ko'rsa, bu juda ham zo'r ma'lumot bera oladi. Bo'lmasa boshladik. Hozir mana shunday Excel'imiz ajratib qo'yaylik. Excel'da ochamiz. Bu narsani kompyuterda, telefonda amalga oshirish juda qiyin. Imkoni ham bor, lekin Android ishlatadigan bo'lsangiz, Microsoft Excel formatiga o'xshash alternativ applar bor. Agar iOS ishlatadigan bo'lsangiz ham o'zingizga maxsus Microsoft Office'da prilojeniyasi bor, o'shalarda kirib turib shakllantirsangiz bo'ladi telefoningizda. Mana hozir portfolio deb ochamiz. Sizlardan bir narsani iltimos qilardim. Mana hozir kuzatuvchilar ham suhbatga kirish uchun chat orqali 5 ta aksiyani nomini yozib yuboring. Chat orqali 5 ta aksiyani tikerini yozib yuboringlar. Masalan, nomini yozasin, kompaniyani farqi yo'q. 5 tasini hamma yozib olsin. O'sha narsani qo'yib ko'ramiz. Moliyaviy maslahat sotib oladigan maslahat sifatida emas. Shunchaki sizlarga dars sifatida o'rgataman. Quadoyanni ko'rsatdi mana Habibulla. Xo'p, yana Shohistopa, Shohjahon aka ko'rsatinglar. Muzaffarbek. Interaktiv o'tadigan bo'lsa juda zo'r bo'ladi. Mana Yalla korxonasini ham aytdi. Menga qiziq korxona, o'zim sarmoya kiritganman paytida. Endi bozor aniq bo'lganicha sal hozir turbulence kuchayib turibdi. Abbot degan korxonani aytyaptilar. Topamiz, bu narsa menga yangi ekan. Yana ikkita korxona. Yana kimdir ikkita korxonani bersa juda xursand bo'lardim. Shohjahon aka Fami degan korxonani aytyaptilar, Xitoyda korxonasi. Men unga ham sarmoya kiritganman. Yaxshi korxonalar. Endi bu narsani taklif bermayman, kiritishdi, no, yaxshi korxonalar hisoblanadi. Ketdik, bo'ldi, yetadi. Sizlarga hozir ekranda share qilaman. Zo'r narsani o'rgataman sizlarga hozir. Excel ko'ryaptimi sizlarga? Chatda prosta yozvorsizlar, ha, yo'q deb turib, chunki ba'zan ko'rinmay qoladi do'stlarim. Ko'ryapti. Yaxshi, yaxshi. Zo'r. Mamka, mana Excelni ko'rdinglar, to'g'rimi? Raqamlarni kataklar bilan ko'ryapti. Kim Excelda ishlashni bilsa, bu juda ham kuchli powerful narsa hisoblanadi. Oddiy tushuntirishga harakat qilaman. Mana mamka yozamiz. Birinchi o'rinda qiladigan narsangiz stocks deb yozamiz. Kelinglar ingliz tilida yozadigan bo'lsak, stocks deb yozamiz. Merge qilamiz va buni qoraytiramiz. Bo'ldi. Stocks deb yozamiz. Mana bu yerga aksiyani name, ya'ni company name, ticker, industry deb yozamiz. Sizlar ham o'zingizlar yozsanglar bo'ladi, keyinchalik darsni o'rgangandan keyin. Company name yozib oldin, Habibulla taklif bergan Quadian aksiyasini ko'raman. Kompaniyani ofitsialni nomini ko'rib chiqaman hozir. Sizlar Excel ko'ryapti bilaman. Menga hozir aksiyani o'zi ko'radi. Quadian bo'ldi, tushundim. Yaxshi. Quadian Incorporation degan kompaniya ekan, Xitoydagi korxonasi. Aksiyani tikeri QD deb nomlanar ekan. Industriyasi esa buni Finviz'ga kiraman va buni adashmasam katta ehtimol bilan moliyaviy bo'lishi kerak edi. Tak. Financial. Bo'ldi.
Financial deb yozamiz. Sektorni, sektor yozaman bu yerga. Kelinglar. Financials. Bo'ldi. Kodni ham kiritdik. Keyingi taklif berildi bizaga do'stimizdan hozir. Fami degan korxona berildi. Famini aksiyasini ko'raman. Farmi degan korxona Xitoy korxonasi bu consumer defensive degan sektorda bo mavjud hisoblanadi. Farmi incorporation bu ham Fami degan aksiyasi consumer defensive. Keyingi korxona taklif berildi. Hozir chat ko'rinmayapti menga. Chat bo'ldi, topdim. Yalla degan korxonadan Muzaffarbek taklif berdi. Yalla korxonasini ham ma'lumotlarini kiritaman. Bilasizlar, sal ma'lumot kiritsak bo'ladi. Rasmiy ma'lumotlar bazasini ko'raman. Yalla Group Limited LTD deb yozaman. Yalla buni sohasi esa entertainment bo'lishi kerak. Social media, technology. Da. Technology. Bo'ldi, technology deb kiritdik. 4 taksiyadan Shohjahon aka oxirgi aksiyani taklif berdilar. Bizaga Hin degan aksiya ekan. XY and real estate ko'chmas mulkka ixtisoslashgan Xitoyda korxonasi ekan. Hin Yuan real estate ekan. Agar adashib ketgan bo'lsam, noto'g'ri tushunmaydi korxonani vakillari. Real estate Hin aksiyasi va sohasi real estate bo'lishi kerak. Construction, real estate. Bo'ldi, ko'chmas mulk. Mana construction bilan, ya'ni qurish bilan shug'ullanadigan korxonalar. Bo'ldi. Mana ko'rib turibsizlar, bizda hozir 4 ta aksiya kiritildi. 5-chi aksiyamiz Abbott dedi. Abbott degan aksiyani Shohistopa taklif berdi. Abbott Laboratories. ABT. Abbott Lab. ABT. ABT korxonasi healthcare'da faoliyat yuritadi. Ko'rib turganlaringizdan kelinglar endi biza shunaqa qilamizki, sizda virtual summada, ya'ni o'zingiz mavjud bo'lishi mumkin keyinchalik. Tasavvur qilingki, bizada hozir investmentimiz 1000 dollar deb tasavvur qilamiz. 1000 dollar sarmoya kiritgansiz deb tasavvur qilamiz. Mana yozdik, to'g'rimi? Mana. Endi mana bunga return deb kiritamiz dollarda. Qancha daromad qilganingizni ko'rsatadi. Return foizda. Nimagaligini tushuntiramiz hammasini. Ko'rdingizmi? Mana 3ta stops ko'rdingiz. Endi mana bunga har birini yozib chiqamiz. Qo'lda kiritasizlar, chunki menda instrument bor, boshqacha instrument bor, keyin uni ham ko'rsatib o'taman. Fami, Yala, XY, ABT. Bo'ldi. Current price. Current price kiritasiz bo'tga. Current price'ni qaranglar, hozir shunaqa kiritaman, men narxlarga qaramayman-da, shunchaki shunaqa narxda deb tasavvur qilamiz, xo'pmi? O'zi narxni kirib chiqib olsak vaqt oladi. Current price. Kiritamiz. QD ga misol uchun narxi neti degan bo'lsa 2 dollar 205 deylik, Famiga 1 dollar 6 deylik, Yallaga 23 dollar deylik. Bu o'zining narxi emas, tushundinglar-a? Hypothetical. XYN ga misol uchun aytamiz, 7 dollar deymiz. Abit kelsa aytaylik 709 dollar deymiz. Dollar shakliga o'zgartiramiz. Mana mana bitta dollar shakli bor. English qilamiz. Mana ko'rdinglar, chiqib keldi. O'zini hozirgi narxi deydigan bo'lsak va sizdagi mavjud narx. Endi siz portfolio yaratasiz, portfel. Qanday qilib 1000 dollarni o'rtada savol turibdi. Mana shu 5 ta aksiyaga kiritish mumkin. Birinchi usul. Equally weighted portfolio degan narsa bor. Ya'ni barcha 5 ta aksiyangizga ham 20% dan summani sarmoya qilitish deyiladi. Mana bu narsani kiritib qilib ko'ramiz. Portfolio deb yozamiz. Allocation deyiladi. Mamitga 0.20 deb yozasizda 5 ta aksiyani tortasiz, mana bunday qilasiz. Bu endi matematikki, mana tak 6 ta bo'lib ketdi, adashmasam. Ha, 5 ta bo'ldi. Mamutda 100 chiqish, 1 chiqish kerak bo'ldi. Mana foizni o'zgartiramiz. Qaranglar, nima deyapman? Hozir bozorda men QD, Fami, Yalla, XY, Abbott laboratoriya korxonalarini 20% sarmoyamni, fonddagi sarmoyamni har biriga 20% ajrataman degan. Bu degani qanchadan to'g'ri keladi? Dollar hisobida 200 dollardan ajrataman degan ma'lumotni kiritmoqdaman, to'g'rimi? Mana 1000 dollarlik pulga. Endi bu yoqqa men ticker deb yozaman. Ticker deyishimga sabab men bu tickerlarni bu yoqqa ko'chirishim kerak. Mana ko'chirdim. Ko'rdinglar. Endi bu yoqqa buy price deb yozaman. Buy price bu qaysi narxga sotib olganligim, to'g'rimi? Aksiyani qaysi narxga sotib olganligim.
20% ulush kiritiladiganligini hozir tushuntirib beraman. Buy price'ı qaranglar. QD hozirgi narxi 205, 16, 23 dollar deylik. Lekin siz tasavvur qiling, biz 1 oy oldin bu portfelni yaratganmiz va o'sha 1 oy oldin QG ning narxi 108 edi. Tasavvur qiling. Famil narxi 108 edi. 109 deylik. Narx sal tushdi. Men aytaman nimaligini. Yallani narxi aytaylik 21 dollar edi. XYN ning narxi esa 1 dollar u 9 edi. Aytaylik 2 u taxminan 201 edi. Abitni narxi esa 1 oy oldin 5-6 edi. Mana buy price'a kirdim. Ko'rdinglar-a? Shu masala savol berasiz. Mana bu bizga 1 oy oldin sotib olgan, 1 oy oldin deb kiritdim mana. 1 oy oldin sotib olgan narximiz. Endi 1 oy oldin biz mana shu aksiyalarga 1000 dollarimizni 20% da har biriga ulush kiritganmiz. Ya'ni nechta aksiya sotib olganligimizni hisoblab ko'ramiz. Number of stocks deymiz. Bu yoqqa yozamiz number of stocks'ni va mana bu yerga mana bu formulani kiritamiz. Qaranglar. Buni qayta ko'rishingiz ham mumkin. Sal qiyinchilik bo'lsa, mana 10 000 dollar tanladim, ko'paytira olmay 20% ga deb, buni bo'la olmay 200 dollarni bo'la olmay 108 ga. Va menga chiqib qoldi 110 bitta. Bu nima degani? Bir oy oldin men 200 dollarlik investitsiyamni sarboyami QG aksiyalarini 108 dollardan sotib olganman va menga 111 ta aksiya to'g'ri kelgan 200 dollarga. 111 u 10 bitta. Aniqroq kir deydi yomsak. Endi buni pastga tortamiz, shunaqa funksiyasi bor Excelda. Mana sizga nechta aksiya sotib olganligini ko'rsatadi. Bizga 200 dollarga bir oy oldin QD dan 111 ta, FAMI dan 105 ta, YALLA dan 9 ta, XYN dan 95 ta, Abbott Laboratories dan 35 ta sotib olgan ekanmiz. Bu narsani esa market value'si. Market value degani hozirgi narxi esa qaranglar qanaqa bo'ladi. Bu narsani aytaylik 7-chi masalan 08 03 21 dagi narx deb olsak, ya'ni ertaga 8 mart dushanbadagi narx deb olaydigan bo'lsak, bizning portfelimiz hozir qanaqa ko'rinishda bo'lar edi. Mana bu narsani ko'rsatdim, juda qiziq narsa. 250 ni ko'paytiramiz. Nimaga ko'paytiramiz mana shu yerda bilinglar. Nechta aksiyamiz borligiga, to'g'rimi hozir paytda portfelimizda. Buni ko'paytiramiz, chiqib keladi 277 dollar. Buni esa shunday pastga tortamiz, bu bizga nimaga pastga tortamiz? Hammasiga to'g'ri keladigan narsa. Mana sizga shu hisobdagi ma'lumot bo'ladi. Buni bundoq qarab turib, bu nima ekan desangiz, men sizga aytib beraman narsani. Total P&L degan narsa bor. Total P&L degani umumiy zarar va foydani ulushi. Umumiy zarar va foydangiz nima bo'yapti? Buni hammasini somi minusda 1000 dollar hisoblanadi. Savol berishingiz mumkin. Abbos, bu 299 dollar nimani anglatadi? Bu aytaman. Bir oy oldin 8 fevral kuni, 8 fevralda mana bu narxda aksiyalarni sotib olgan bo'lsangiz, sizga 1000 dollarlik sarmoyangiz bir oydan so'ng mana bu narxga chiqqandan keyin 294 dollar, 299 u 77 dollar foyda keltirdi degani. Buni esa mantiq yozamiz. N9 va buni ulushini topamiz. Nech foizdagi foyda keltirganini ham ko'rsatadi. Mana ko'rib turganingizdek qadrli kuzatuvchilar, aksiyalarni portfelini yaratdik bugungi darsimizda Excel orqali. Bu videoni qayta ko'rib chiqib, Excelingiz bo'lsa, kompyuteringiz bo'lsa kiritib chiqishingiz mumkin. Mana bu narxlar biz sotib olgan 8-fevraldagi mavjud bo'lmagan narxlar, lekin shu narxda sotib oldik deb faraz qildik, faraziy narxlar deylik, farazdagi va bu 8-martdagi farazdagi aksiyani narxlari va 108 dan 199 dan sotib olganimizda nechta aksiya sotib olganligimizni namoyish ko'rsatadi. Bu esa o'sha sarmoya kiritgan aksiyalarimiz har biri 200 dollardan kiritganimizda 200 dollardan kiritganimizda qancha daromad qilganimiz ko'rsatadi. Mana shu yerda 200 dollar daromadimiz, 200 dollar sarmoyamiz har bir aksiya kiritilganda nechchi foiz o'zgarganligini ham ko'rishingiz mumkin. Buni ko'rish juda ham oson. Ya'ni buni bunga bo'lasiz va birdan ayirib tashlaysiz. Buni esa pastga kiritasizda foizga o'zgartirasiz. Mana ko'rib turganingizdek, Quadian aksiyasi bir oy davomida 38% capital appreciation ga erishgan, capital appreciation narxi qadr oshgan aksiyani, FAMI aksiyasi 15% ga qadr tushgan, YALLA aksiyasi 952% ga oshgan, XYN aksiyasining narxi 76% ga o'zgargan, Abbott aksiyasi esa 41% ga
qadrlangan. Savol berishingiz mumkinmi? Abbos, biz shuncha katta-katta protsent bo'lsa, nimaga bizada lekin oxirgi foiz daromadimiz 29% chiqdi? Qizig'i, nimaga aksiyalarimizni ulushlari 38, 76, 41% ko'rinib turibdi-da, lekin daromadimiz 30% ga ham yaqin emas. Bu yerda 3 ta aksiyamiz 30% dan ko'p bo'lsa daromad. Sababi portfelni diversifikatsiya qilganda har bir aksiyalarga bir xil mablag'dagi fondni sarmoya kiritganda mana bu minusingiz bor-ku, zararingiz, famidonga zararingizni bu yerdagi mana 76%lar qoplab ketadi. Tushundingizmi? Mana bu 9%gina daromad olganingiz mana bu 41% 76 dan bir-birini qoplab, bir-birini o'zini ulushlarini bir-birini to'g'rilab 29%lik daromadni keltiradi. Tushuntira oldimmi? Bu narsani yana boshqacha usulda hisoblab chiqsa bo'ladi, u matematik hisob-kitoblar kerak, u narsani boshingizni og'ritish xohlamayman. Shu narsani bilingki, bu bitta hisoblash usullaridan biri hisoblanadi. Qanaqa savol bor shu joygacha? Kimda qanaqa savol bor? Bemalol savolingizni berishingiz mumkin. Kutaman savollar chatda. Yoki shunchaki mikrofonni yoqib turib gapiring. Agar nimadir tushunmagan bo'lsangiz, bittada tushuntirib bera olaman mana shu yerda. Savollar bormi? Mening savolim yo'q. Tushundinglar mana portfelni qanaqa yaratish mumkin? Ko'rib turganingizdek, agar tasavvurli menga berishingiz mumkin. Abbos, o'sha 1000 dollarimni XYN kompaniyasi kiritganimda, mana Huanyan, Xin Yuan Real Estate kiritganimda 76% foyda ko'rar ekanman do'st. A nimaga shunga kiritmadim degan savolingiz bo'lishi mumkin. Tasavvur qiling endi. Sizga bitta misol beraman. Ssenariyaga asoslangan bir vaziyat beraman. Siz, xo'p, Xin Yuan korxonasini aksiyalarini sotib olganingizda 76%lik daromadni ko'rishingiz mumkin edi. Bu borga. Lekin siz Fami aksiyalariga sarmoya kiritganingizda-chi? Siz qaysi aksiyani o'sishini 100% aniqlab holatda keltirib chiqara olmaysiz-ku? Mana hozirgi bozor holat nima bo'yapti? Eng ishongan aksiyalarimiz ham 50% 60% narxini qulayapti, to'g'rimi? 1000 amin bo'lganimda ham, 1000 analiz qilgan taqdirimizda ham aksiyalar hali bir birinchi dars aytgandim. Shaxmat donalarga o'xshaydi, peshkalarga o'xshaydi. Shaxmatdagi shoh bilan firuzlar bor-ku, ular katta-katta makroiqtisodiy o'zgarishlar bozorda akulalar hisoblanadi. Bular indekslar hisoblanadi. Bu esa mana bu narsalar. Bular sektorlar bo'lsa, bu peshkalar. Oddiy individual aksiyalar hisoblanadi. Tushundingizmi? Bozorda hamma aksiyalarni ming zo'r tahlil qilganingiz bilan bozordagi qanaqadir bir holat barcha aksiyalarni sindirishi mumkin. Ana shu o'sha barcha aksiyalarni sindirganda siz bir sektordan korrelatsiyasi yuqori bo'lgan yoki bir aksiyaga sarmoya kiritgan bo'lsangiz, aksiya narxi 50% 60%ga tushib ketishi mumkin. Mana sizlarga bitta misolni beraman. Mani portfelimda qancha mablag'ni qanaqa aksiyalarga aytmayman, shunchaki protsentajda aytaman. Sarmoya kiritgan paytda 35% foyda deyman. Bir ikkita aksiyalarim 70-75% o'sganda, lekin 35% xuddi shunday holatida. Qaysidir aksiyalarim minusda yo boshqasida. Mana hozir quladi narxlar, lekin shunaqa aksiyalarim bor 50% 60%ga narxlari tushgan. Shu taqdirda ham eshitinglar. Portfelim faqatgina 10% minusda. Nimaga degan savol tug'iladi? Sababi portfelimda shunaqa aksiyalar borki, ularni narxi men sotib olgan narxdan tushib ketmagan. Tushuntiraldimmi? Balkim aksincha shunaqa aksiyalarim borki, bu narxlar bozordagi qulashlar u aksiyalar narxini oshirishga yordam beradi. Hedging deyiladi. Tushundingizmi? Shu sababli ham portfelimda 13 ta korxonaning aksiyasi bo'lganligi sababli hozirgi paytda portfelim minusda 10%ga, lekin eng ishongan korxonalarim, eshitinglar, eng ishongan korxonalarim minus 50%dan turibdi. Sizlarga savol beraman. Tasavvur qiling. Agar men portfel yaratmasdan turib, sarmoyamni diversifikatsiya qilmasdan turib, eng ishongan aksiyalarimga sarmoya kiritganimda, hozir men kiritgan butun mablag'imni 50% zararda bo'lardi. Tushuntirdimmi? Mana shu sababli ham hozirgina 10% qanchalik katta farqi bor. 40% zararni yo'qotganligimni bitta usuli portfelimni diversifikatsiya qilganligimdandir. O'sha turli xil aksiyalarga sarmoya kiritganligimdan. Bir aksiyani zarari ikkinchi aksiyani foydasi bilan qoplanganligida. Bu sarmoya kiritishning eng kuchli ustun tomonlaridan biri hisoblanadi. Hech qachon, men sizlarga maslahat beraman. Hech qachon bir aksiyaga butun mablag'ingizni sarmoya kiritmang. Bu eng katta xatoingiz bo'ladi.
hali aytganimdek, siz bilmaysiz aksiyani o'sish-o'smasligini. Siz bilmaysiz bozorda qanaqa o'zgarish bo'lib qolishini. Shu sababli diversifikatsiya qilishga harakat qiling. Daromadingiz kam bo'ladi, lekin qulaydigan payt kelganda, mablag'lar sinadigan paytingizda yuragingiz o'ynab bozordan mag'lubiyatga uchragan insondek chiqib ketmaysiz. Balkim uzoq muddatga mana 10% risk men ko'tarolaydigan risk. 20% ko'tara olaman. 20% dan keyin ko'tara olmayman. Har bir odam o'zini riskni ko'taradigan darajasi bo'ladi, to'g'rimi? 100% sarmoyamdan 150% daromad qiladigan bo'lsam, o'zimni daromadim olib chiqib ketaman. 20%gacha zararga tayyorman. Tushuntira oldim masalaga. Xuddi shunaqa yondashish kerak. Sizlar ham o'zingizni risk appetitingizni bilishingiz kerak. Agar risk appetitingiz yuqori bo'lsa, yuqori daromad keltiradigan va yuqori riskga mavjud bo'lgan aksiyalarga sarmoya kiritishingiz kerak. Shu narsani tushuntirmoqchi edim. Tushunarli hammasi deb yozibdi. Yaxshi. Endigi ma'lumot mana juda ham kerakli bo'ladigan moliyaviy hisobotlardan birini tushuntirib o'taman. Bular ko'p insonlar bilmaydi O'zbekistonda nima deydi tahlilchilarga o'rgatiladigan moliyaviy hisobotlar. Kelinglar 5 ta moliyaviy hisobotni bugun tushuntiramanda, sizlar shuni hazm qilib olib, keyin sizlarga homework vazifasida, ya'ni uyga vazifa sifatida, topshiriq sifatida 5 ta aksiyani beraman. Shu 5 ta aksiyani sizlar o'rganib o'zingizlar hisob-kitoblarni qilasizlar. Bu juda ham oson. Birinchisi market capitalization, ya'ni bozor kapitallashuvi. Kelinglar shu haqida to'xtalib o'taman qisqacha. Bozor kapitallashuvi deb har bir aksiyani o'zini bahosi mavjud bo'ladi. Ya'ni aksiyaning, kompaniyaning bahosi mavjud muomalada mavjud bo'lgan aksiyalari bilan va hozirgi narxini ko'paytmasligi teng bo'lgan bahosi hisoblanadi. Bu korxonani bozorda sotiladigan yoki kompaniya bozorda sotiladigan bo'lsa narxi emas, balki bozor kapitalizatsiyasi hisoblanadi. Bu kompaniyaning narxi haqida esa enterprise value haqida keyingi darsda gaplashamiz. Kelinglar market capitalization qanday hisoblanishini va bu qanchalik muhimligini muayyan bir biotexnologiyaga, ya'ni biotexnologiya ixtisoslashgan bir korxona misolida ko'rib chiqamiz. Yana xuddi shunday Google tomonidan o'zimni profilimni ochaman va sizlarga bitta aksiyani misol keltiraman. Hozir. Aksiyani kiritaman. Mana sizlarga agar ko'rinayotgan bo'lsa ham chatda yozib yuborasizlar. Avian Corporation degan korxona. Avian korporatsiyasi bu korxona 93 yilda IPO'ga chiqarilgan. Mana Stock Analysis degan sayt orqali ko'raman. 93 yil IPO qilingan. Mana ko'rasizlar. Mishkam ko'rgan bo'lsangiz shu yerda ko'rsatamiz. Qancha orqali IPO deydi. Aprelda 29-sanasida 1993 yil IPO sifatida chiqqan. Hozirgi paytda industriyasi specialty chemicals, ya'ni kimyoviy moddalarni ishlab chiqarishga, kimyoviy mahsulotlarni ishlab chiqarishga ixtisoslashgan. Shunday deb tasavvur qiling, bu korxonani New York Stock Exchange'da savdo qilinadi. Hozirgi paytda bu qisqacha ma'lumot sifatida bera olaman. 8400 ishchisi bor va hozirgi rahbari Robert Patterson hisoblanadi. Ticker simboli esa AVNT hisoblanadi. AVNT deb o'zbekchasida o'qiydigan bo'lsa shunaqa. Mana ko'rgan bo'lsangiz, 1 yillik o'sish ko'rsatkichi 102-127% tashkil qiladi ochilganidan beri. 101-107% tashkil qiladi va aksiya juda chiroyli o'sish ko'rsatishini ko'rsatyapti. Ko'rayotgan bo'lsangiz, to'g'rimi? Hozirgi paytda narxi $46 tashkil qiladi. Market kapitalizatsiya deganda nimani tushunamiz? Market kapitalizatsiya deganda bir formula bor. Mavjud aksiyani muomaladagi aksiyalarini qiymati bo'ladi, sonini hozirgi narxidan ko'paytmasiga teng bo'ladi. Ya'niki, kelinglar tushuntiraman. Tasavvur qiling, mana statistika ekranimizda korxonada mavjud bo'lgan aksiyalarning soni 90 million 100 ming donaga teng. Tushundinglarmi? Bu mavjud muomaladagi aksiyalar. Outstanding shares deyiladi. 90 million 100 ming dona aksiyasiga ega. Market capitalization esa mana shu 90 million 100 ming dona aksiyani hozirgi aksiya narxiga ko'paytirilgan hisoboti hisoblanadi. Tushundinglarmi? Value market cap deyiladi. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar. Market capitalization 429. Bu qayerdan chiqib keldi? Buni mana sizlarga hozir solaman. Calculator deb yozamiz-da. Mana Google calculatordan hisoblaymiz. Aksiya nechta bor edi bizda? Aksiyalar muomaladagi 90 million, to'g'rimi? 100 ming dona aksiya bor edi. Habibulloh kirishga harakat qildi yana. Tak 100 ming, 10 ming
90 milyon 100 ming aksa bordi. Ko'paytiramiz buni. Nimaga ko'paytiramiz? Hozirgi narxiga. 4694 ga. 4694 ga ko'paytiramiz. Va buni ko'ramiz javobini. Mana bu market capitalization hisoblanadi. Mana ko'rib turgan narxingiz, mana siz ko'rib turgan narxingiz mana shu narsani market capitalization beryapti, to'g'rimi? 4 milliard 22 billionda aytilganda 4 milliard 29 20 mana yozib chiqqan kichkina raqamda 28 million dollarga tenglashyapti market kapitalizatsiya. Tushuntira oldimmi? Bu yerda kalkulyatsiyada nimadir xato ketgan deb o'ylamang. Shunchaki bu yerda boshqa narx bilan hisoblagan va outstanding shares 90 millioni yozib chiqqan. 90 millioni 100 ming donaga teng hisoblanadi. Mana shu narsa hisob kitobini qildik. Mana shu market kapitalizatsiya hisoblanadi. Market kapitalizatsiya nimaga muhim? Market kapitalizatsiya muhim tarafi bozorda 2 xil, 3 xil tipga bo'linadi market kapitalizatsiya. Korxonalarning tipiga qarab, market kapitalizatsiyasiga qarab. Bular large cap, mid cap va small cap deyiladi. Mana sizlarga tarifda endi qaysi korxonalar large ga kiradi, qarslari mid ga kiradi, qarslari small ga kirishini tushuntiraman. Large cap deb turib 10 milliarddan yuqori bo'lgan market kapitalizatsiyaga ega bo'lgan korxonalar large cap deyiladi. Mid cap deb turib mid capitalizationga ega bo'lgan korxona 2 milliarddan 10 milliardgacha bo'lgan baholangan korxonalar hisoblanadi. Small cap deb turib 300 milliondan 2 milliardgacha baholangan korxonalar hisoblanadi. Sizlarga savol. Avian korporatsiyasi qaysi ko'rinishdagi market kapitalizatsiyaga kiradi? Mid. Молодец, Shohistop. Rahmat. Просто savol-javob tarzida o'tkazamiz deb kelishgandik, qiziq ko'rinishda. Mid capga kiradi. Endi sizlarga savol beraman, yana bir ma'lumotni beraman. Nimaga qiziq o'zi Abbos, nima kerak bizaga market kapitalizatsiyani bilish kerak desangiz, mana bu yerda e'tibor bering. Korxonalarning industriyasini solishtirganimizda hali aytib o'tdim-a masalaga. Avian korporatsiyasi kimyoviy moddalar ishlab chiqarishga industrial specialty chemicalsga ixtisoslashgan ekan. Mana shu sektorda, industriyada bu korxona eng katta yirik korxonami yoki bundan ham yirik korxonalar borligini solishtirishga nisbatan solishtirishga yordam beradi. Tushuntira oldimmi? Qanday tekshirish mumkin? Finvi saytiga kirasiz. Screenerni bosasiz. Screener bo'limiga kirasiz. Industriyadan qaysini tanlaymiz? Specialty chemicals tanlaymiz. S harfiga boramiz. Specialty chemicals. Так, adashmasam bu yerda bo'lish kerak. Mana. Topdik. Special chemicals 56 ta kompaniya bor ekan o'zi. Ko'rasizlar-a? 56 ta kompaniyani market capitalization mana mana deb berilgan. Ko'rib turibsizlar. Mana. Endi sizlarga savol. Avian korporatsiyasi 4 milliard 29 millionlik market kapitalizatsiya bor edi, to'g'rimi? Market capni nima bosasizlar-da? Eng baland bilan eng pastga qarab tushib ketadi. Ko'rib turgan bo'lsanglar, Avian korxonasi mana 18-o'rinda turadi. Ya'ni sizlarga yana tushuntirib o'tib ketaman. Avian korxonasi bu industriyadagi eng yirik korxona hisoblanmaydi market kapitalizatsiyasi bo'yicha. Eng yirik korxona Buyuk Britaniyadagi Linde PLC degan korxona ekan. Bu haqida bilmayman-u, lekin ko'rib ko'ramiz aksiyasini. Mana aksiyasini ko'rdingiz. O'suvchan trendni ko'rsatmoqda va hozirgi paytda aksiyaning narxi 247 dollarga baholangan. Lekin bu o'sha butun dunyo bo'yicha maxsus kimyoviy vositalar ishlab chiqarish bo'yicha eng katta market kapitalizatsiyasiga ega bo'lgan korxona. 128 milliardga teng. Bu large cap korxona hisoblanadi. Sizlar savol berishlaringiz mumkin, nima kerak market kapitalizatsiyasini baholash? Korxonani aksiyasi oshib borgan sari market kapitalizatsiyasi ham oshib boradi. To'g'rimi? Nimagaligini aytaman. Mana mantiq hisob-kitob qildik, to'g'rimi? Tasavvurni shuni orqaga qaytaradigan bo'lsak, mana mantiq orqaga qaytaradigan bo'lsak, agar korxonani aksiyasini narxi 46 dollar emas, 80 dollarga chiqsa, tasavvurning o'sib ketsa, qancha market capitalization bo'ladi? 7 milliard bo'ladi. Ya'ni bu hozir Avian korxonasi 4.19 market capitalizationdan 4.13 dan 7 milliardga, ya'ni 10 talikka kirishga harakat qiladi. Savol o'rtaga tashlanadi. O'zi Avian korxonasi ishlab chiqarishi daromad qilishi bo'yicha 10 talikka kirishga arziydimi yo'qmi? Agar arzimaydi deydigan bo'lsangiz va moliyaviy hisobotlari uni bu 10 talikka kirishga arzimaydigan korxona sifatida hisoblasa, 7 milliardlik korxona hisoblamasa, aksiya narxlari qimmat baholangan bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Market kapitalizatsiyasini bilishimiz
market kapitalizatsiyasini bilishimiz, aksiya qimmat baholanganmi yoki arzon baholanganmi industriyaga nisbatan ko'rsatib beradi. Tushuntira oldimmi? Yana qaytaraman bu joyda. Market kapitalizatsiyasini qanchaligini bilishimiz bozordagi industriyaning vakillari o'rtasida mana competition bo'ladi, manitdagi mana shuncha industriyada vakillar bor. O'shani orasida o'zi Avien korporatsiyasi 7 milliardga baholangan korxonami yo'qmi? O'zi 4 milliardga baholangan o'zi to'g'rimi yo'qmi? Shuni aniqlab beradi. O'zini peerslari, ya'ni o'sha sektorda industriyada faoliyat ko'rsatayotgan korxonalarni solishtirma analiz qilish orqali, tahlil qilish orqali ko'rsatadi. Tushuntira oldimmi? Market kapitalizatsiya hisoblash. Sizlarga uyga vazifa 5 ta korxonani hozir yozib yuboraman, chatda va nomini ham aytaman. O'shalarning market kapitalizatsiyasini hisoblab chiqish bo'ladi. Qaramasdan turib, aksiyalarni, muomaladagi aksiyalarni joriy narxga ko'paytirib, market kapitalizatsiyasini hisoblaysiz. Birinchi, sizlarga moliyaviy hisobotda eng muhim shaklini ko'rsatdim. Keyingisiga o'tamiz. Keyingi moliyaviy hisobot bu hisoblanadi, mana hozir ko'rib olaman handoutimga. PE ratio. Kim PE ratio haqida biladi? Price to earnings ratio. Menimcha Habibulla xabari bo'lsa kerak, price to earnings. Chatda ham yozib yuboraman, qanaqa yozilishini. Price to earnings. Buni o'zbekchasini ham aytaman maligini. Oddiy tushunchada. Price to earnings. Juda ko'p uchratasizlar buni moliyaviy ko'rganlarda. Price to earnings ratio deb aksiyaning hozirgi narxini qancha sof foydadagi ulushini ko'rsatadi. Ya'ni har bir korxona biznes modeliga ega bo'lgan hisoblanadi, to'g'rimi? Ular qaysi joydandir daromad qiladi. Misol uchun, biotexnologiya ixtisoslashgan Abbott laboratoriya korxonasi balki misol uchun o'zini laboratoriya orqali ishlab chiqqan meditsinskiy dorilarni sotish, ularni distributsiya qilish orqali foyda qiladi. O'sha foyda, sof foyda, daromad emas. Adashtirmanglar. Daromad bu savdo ulushi, to'g'rimi? Savdo ko'lami, daromad. Sof foyda esa barcha xarajatlarni ayirib tashlaganda qoladigan hisobot bo'ladi, to'g'rimi? Sof foyda. Ana shu sof foydani har bir aksiya ulushiga to'g'ri kelganda PE ratio deyiladi. Ya'ni hozirgi aksiya narxida qancha savdo ulushi borligini ko'rsatadi. Men misolda ko'rsataman, sizlar yaxshilab tushunib olasizlar, xo'pmi? Chunki misolni ko'rsatmasam hozir terminologiyasini tushunish qiyin bo'ladi. Ketdik. Bo'lmasa men sizlarga hozir yana Avien korporatsiyasining PE ratio'sini ko'rsataman. Qaranglar. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, yana Avien korporatsiyasini overview'siga kirdik. Stock analysis degan veb-saytdan PE ratio'si berilgan. 32-37 deb ko'rsatilyapti. Bu sizlarga to'g'risini aytaman. 32-37. Juda ham katta ko'rinishga ega bo'lgan daraja hisoblanadi. Nimaga aytganimni aytaman? Stock screenerga kirib turib, PE ratio'larini ko'rishingiz mumkin. Mana hamma korxonalarga. Avientniki 32-07. Bu adashib ketmaysiz bu yerda. Industriyada barcha deyarli barcha industriya vakillarini PE ratio'si o'zi 30 dan yuqori ekan. Ko'rasizlar, katta ehtimolda. Faqatgina mana London Basel Industries degan korxonada 25 ga teng bo'lgan PE'si. PE ratio nimani ko'rsatadi? Sizga har bir aksiya uchun to'g'ri kelayotgan sof foydani nechchi baravarda ko'proq to'layotganligingizni ko'rsatadi aksiyani sotib olayotganda. Tushuntira oldimmi? Ya'ni 32-37 bo'lsam, bu korxona qilgan 1 dollarlik sof foydasi 32-37 baravar ko'p qiymatdagi aksiyaga pul to'layotganligingizni nisbati hisoblanadi. PA ratio'ni 1 dan kam bo'lishi bu aksiyani fundamental narxidan past baholanganini ko'rsatadi. Agar fundamental narxidan past baholangan aksiyani sotib oladigan bo'lsangiz, siz value investingga sarmoya kiritgan bo'lasiz. Tushundingizmi? Value investor bo'lasiz narxiga. Siz savol berishingiz mumkin. Abbos 32-37 ekan, bu juda ham qimmatlab ketgan, qimmatlab ketmaganmi degan savol berishingiz mumkin. Hozirgi paytda bozordagi aksiya narxlari juda baland baholanganligi sababli ko'p korxonalar PE ratio'lari industriyani o'rtachasini olinadi. Mana shuncha korxonalarning o'rtachasi nechchi deb bilishingiz mumkin. 128, 59, 58, 35, 32, 30 o'rtachasi, to'g'rimi? Top 10 talaydi. Mana 10 gacha ko'rdinglar. Mana hamta uzr. Mamni ko'rsatmayman. Adashib ketdim. 52, 30, 62, 25, 32. 30 o'rtachasi ekan. Avien korporatsiyasi o'rtacha industriyada 30 bo'lganda 32 baholansa, aksiyani sal qiymati baland baholayotganligini ko'rsatadi.
tushuntira oldim sizlarga. Mana bu PA ratio'ni qanday tatbiq etishingiz mumkin. Doim PA ratio'larni korxona ko'rsanglar, mana moliyaviy hisobotlarga kirsanglar yoki aksiyani shuna qidirsanglar, PA ratio'si doim turadi ko'rgan bo'lsanglar. PE ratio deylar, PA ratio. O'shanda son turgan bo'lsa 20, 15, 25, 30 turgan bo'lsa, siz industriya vakillarini o'rtachasi bilan solishtiring. Qanday o'rtachasini topaman desiz, Finvizga borasiz, PE ratio'ni industriyasini ko'rasiz, mana 310 ga baholangan. Mana buni qaranglar. Avantor degan korxonani aksiyalar narxi 310 ga baholangan. Bu juda ham katta PE ratio. Bu aql bovar qilmas katta narsa. 30 o'rtachasi ekan. 32 baholanganligi fairly valued deyiladi. Ya'ni aksiyani hozirgi narxi bozor o'rtachasi bilan yaxshi baholangan hisoblanadi. Tushundinglar-a? Qimmatlab ham ketmagan, arzonlashib ham ketmagan. O'rtachada turibdi. Sarmoya kiritishingiz mumkin degani. Qimmat sotib oladigan holatga kelmaysiz. Ya'ni aksiyani qimmat sotib olmagan bo'lasiz. Bo'ldi. Bu ikkinchi moliyaviy tushunchaga izohidir. Keyingi savol beribdi. Habibulla Boymurzayev beribdi. Qizilda ko'rsatilayotgani nima? 46 ni 32 bo'lsa aksiyani haqqi narx bo'lib chiqadimi? Shojahon akam savol beribdi. 46 ni 32 bo'ladigan bo'lsangiz, sizga bir dona aksiyaga aka Shojahonaga bir dona aksiyaga korxona qancha foyda qilganini ko'rsatadi. Mana shuni bo'ladigan bo'lsangiz. Tushuntira oldimi? Ya'ni bir dona aksiyasi mana shuncha ulushda to'g'ri keladi. Ya'ni EPS deyiladi, earnings per share deyiladi. EPS'ini ko'rsatadi. Bir dona aksiyaga to'g'ri keladigan foydani. Bu fundamental narx emas. Aksiyani haqiqiy narxi, ya'ni siz aytgandek fundamental narxi boshqacha usulda hisoblanadi. U 4-chi va 5-chi darsimizda o'tamiz. U hisob-kitobga asoslangan va o'rnasa masalan tashib beraman shablonini. Shuna qo'ysangiz aksiyani kompaniyasini fundamental narx ko'rsatadi. Lekin fundamental narx hisoblanganda PE ratio'dagi EPS bor ko'rsatib aytganimdek, hozir aytayotganman 46 ni 32 bo'lsangiz EPS kelib chiqadi. Earnings per share. Earnings per share bu qancha sof foyda qilganini ko'rsatadi. Tushundingizmi? Bitta dona aksiyaga qancha sof foyda qilinganini ko'rsatadi. Bu juda ham kuchli instrument hisoblanadi. Korxonani daromadlilik darajasini ko'rsatadi. Har bir korxona qanchalik daromadli bo'lsa, shunchalik aksiyani narxi ham oshadi. 3-chi moliyaviy hisobotlarimiz tezroq tugatishga harakat qilaman. Keyin bitta kompaniyani tahlil qilamiz aksiyasini. PS ratio deyiladi. PS ratio mana yozib yuboraman. Price to earnings ratio, price to sales ratio. Price to sales ratio'ning asosiy maqsadi bu sizga har bir aksiya uchun qancha savdo ulushi bo'lganligini ko'rsatadi. Tushundingizmi? Mana bitta aksiyaga qancha savdo ulushi ko'rsatilganini ko'rsatadi. Aksiyani narxi bilan savdo ulushidagi hajmi ko'rsatadi. Ya'ni tasavvur qiling, mana men sizlarga bitta misolda yozib yuboraman bu yerga. Aytaylik, aksiyani mana chatga yozaman. Aksiyani narxi hozirgi paytda aytaylik, aksiyaning bir ABC aksiyasining narxi aytaylik 20 dollar deylik. To'g'rimi? 20 dollar. Mana yozib yubordim. Agar PS ratio degani bir aksiyaga qancha savdo ulushini topadigan bo'lsa, ya'ni sales per share deyiladi. Agar bizada savdo ulushining bir dona aksiyadagi qiymati eshitinglar. 15 dollar bo'lsa, 15 dollar PS ratio'miz nechiga teng bo'ladi? Shunchaki 20 ni 15 ga bo'lasiz. Matematikaga hisob kitob. Mana shuni kalkulyator hisoblaylik. 1.30 ga to'g'ri keladi. 1.33. Mana PS ratio'ni ham hisoblashni o'rganib oldinglar. Aksiyani narxini qayerdan ko'rasiz? Shunchaki tickerni yozasiz, aksiya kompaniya nomini yozasiz, chiqib keladi. Savdo ulushini qayerdan topasiz? Hozir ko'rsataman. Savdo ulushini qayerdan ko'rsa bo'ladi? Revenue degan joy bor. Vruchka deyiladi. Ruschasiga vruchka deyiladi. Inglizchasiga revenue deyiladi. Bir xil joylarda sales deb beriladi. O'zi sales bu revenue, ya'ni qancha savdo qilgan bo'lsangiz, ulushi o'sha revenue ni ko'rsatadi. Daromadni ko'rsatadi, qilgan daromadingiz. O'sha narsani ulushda ko'rsatadi. Sales per share da hisoblash uchun esa, mana price to sales da hisoblash uchun barcha qilingan revenue ni market kapitalizatsiyaga bo'lish orqali ko'rsangiz bo'ladi. Mana kelinglar bir sizga korxonani Avient misolida ko'rsataman. Bo'ladimi Avient misolida ko'rsatsak? Mana qaranglar, yana sizlarga o'sha şey share qilaman, tez tushuntirish harakat qilaman. Google kalkulyatordan hammasini yangilab yuboramiz. Bizaga Google kalkulyator kerak emas, anaqa kerak emas hozir. Avientga kiramiz, financialsga kiramiz. Market kapitalizatsiyasini bilasizlar, to'g'rimi? Financialsda qaranglar nima deb chiqyapti. Ko'ryapsizlar, 3.242 milliard savdo qilinibdi. Mana ko'rdinglar income statementdan. Bu
sales deyiladi. Revenue sales deyiladi. Bir xil sinonim. Daromadi 3 milliard 242 million ekan. Yozamiz. Butga nimani yozamiz? Birinchi o'rinda tak sales to da. Marka 3 milliard 242 million daromad qilibdi. 202 mana 3 milliard 242 million. Buni bo'lamiz formulasida bu PS hisoblash. Market kapitalizatsiyasiga. Qancha edi market kapitalizatsiyasi? Yozib chiqdik bu yerda. To'g'ri 29. To'g'ri milliard 285 million edi, to'g'rimi? Mana. Mana sizga anaqasini chiqarib berdi. Nima deydi? Sales per share'ni chiqarib berdi. Mana bu price to sales'ni chiqarib berdi. Mana bu yerda formulasi ham bor. PS ratio formula deb yozsiz. Mana image orqali ko'rsatib beradi. Market kapitalizatsiyani annual salesga bo'lish kerak. Biz ham shunday qildik-a, market. Yo, market kapitalizatsiya, uzr. Men bu narsani hozir adashib ketdim, hisob-kitobda joyda. Men bu narsani bo'lishimiz kerak. Xullas tushundinglarmi, market kapitalizatsiyani bo'lishimiz kerak anaqaga. Salesga. Shunda bizga chiqarib keladi PS ratio. PS ratio nimaga qiziq desiz, menga savol bersiz. Bu narsa xuddi shunday yana kompaniyalarni industriya bo'yicha analiz qilishga yordam beradi. Valuationga kiriladi. Valuation kirilganda mana price to sales degan joy ko'rinadi, hozir mana shu yerda chiqish kerak ratioda. Tak, valuation kiramiz. Mana. Ko'rasizlarmi? Price to sales ratio turibdi. Avientniki ham turibdi. Avientniki 1.27 ekan. 1.27. Industriyani o'rtachasi esa 3 ekan. Ko'rdinglarmi? Mana men просто ko'zim bilan hisoblab chiqdim, просто 3 ekan. Avient industriya bo'yicha arzon baholangan korxona hisoblanadi. Shu sababli ham birinchi market kapitalizatsiya bo'yicha ko'rdik. Avient 17-chi o'rinda turadi, 17-18-chi o'rinda turibdi. Yaxshi baholangan, qimmatlab ketmagan. Ikkinchi bo'yicha PE ratio bo'yicha ham kompaniya arzon baholangan, to'g'rimi? 30-32 edi, o'rtacha baholangan. PS ratio bo'yicha esa korxona average dan, ya'ni o'rtachasidan past baholangan. Bu yaxshi hisoblanadi, ya'ni qimmatlab ketmaganligini ko'rsatadi. Fairly valuedligini ko'rsatadi. Tushuntira oldimmi? O'rtacha industriyadan. Mana sizlar 3ta nazariyani bilib oldinglar bugun. Hozir yana qaytaramiz endi. Tushundinglarmi 3tasini? Market capitalization, PA, PS ratio tushuntirdim. İkita oxirgisi esa juda qisqacha ko'rinishda bo'ladi. İkita oxirgisi revenue growth bilan gross margin tushuntiraman. Nimaga muhim? Mana 5ta moliyaviy hisobotlarning 5ta aksiyani hisoblab chiqasizlar. Revenue growthni muhimligi mana sizlarga aytaman. Korxona daromad qilishda, to'g'rimi, uzviylik bo'lishi kerak. Misol uchun Neo korxonasini oladigan bo'lsak, agar 2019 yilda qanchadir daromad qilgan bo'lsam, sales bo'lgan bo'lsam, savdo qilgan bo'lsam, nechtada mashinani sotgan bo'lsam, xizmat ko'rsatgan bo'lib daromad qilgan bo'lsam, 2020 yilda 2009 dan ko'ra ko'proq bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ko'proq bo'lishi bu korxonani kattaroq obyomga chiqqanligini, savdosi oshganligini, ko'proq industriyaga sarmoya kiritganligini ko'rsatadi, ko'proq rivojlanayotganligini. Mana shu sababli revenue growth juda ham muhim hisoblanadi. Bu narsani qayerdan ko'rsa bo'ladi? Revenue growth kamida 20% tashkil etish kerak har bir korxonada. Yana xuddi shunday stock analysis kiramizda revenue growth'ni ko'ramiz. Avient uchun. Ko'rib turibsizlarmi? Avient uchun 2020 yildagi revenue growth 2019ga nisbatan 13% o'sish bo'lgan. Shu sababli ham, qadrli kuzatuvchilar, shu sababli ham korxonaning o'sishi ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan. Ko'rasizmi? Bu 100% oshgan. Agar siz 1000 dollar sarmoya kiritganingizda edi Avient korporatsiyasiga 2020 yilni boshlarida yoki misol martdan keyin koronavirusdan keyin siz hozirgi paytda 2000 dollarlik sarmoyangizni 100% daromadga olib chiqqan bo'lardingiz. Tushuntirdimmi? Chunki revenue growth'i sababli ham revenue growth o'sishi 13% ga teng bo'lgan. 2019 yildagi o'sishi esa 2018 nisbatan 64% ga minus bo'lgan. Shu sababli ham korxonaning aksiyalari 2019 yil pastlashdan ko'rsatgan bo'lish kerak. Mana 5ligini ko'rasiz. Ko'rasizmi? 2019 yilda
aksiya deyarli bir xil narxda turgan va yilda oxiri kelib turib 5% o'sish ko'rsatishini ko'rsatgan. Lekin 2020-yilda aksiya 110% o'sgan, qarang. 15 dollarlik narxdan 46 dollarlik narxga chiqqan. Shu sababli ham mana shunday korxonalarga sarmoya kiritish bu aqlli investorlarni, moliyaviy holatiga tayangan investorlarni, kuchli katta korxonalarni investorlari xuddi shunaqa korxonalarga sarmoya kiritadi. Man etgan o'sha indikatorlardan foydalanib, man etgan industriyaga o'xshab solishtirib, aksiyaga sarmoya kiritish, kiritmaslik qarorlarini qabul qilishadi. Bu ham bir qaror qabul qilishdagi kerakli bo'lgan 4 ta ko'rsatkichdir. 5-chi moliyaviy ko'rsatkich esa gross margin deyiladi. Gross marginni bu saytdan ko'rmaysiz, boshqa saytdan ko'rsataman. Gross margin qilingan salesdan, qilingan sal anaqa bor-ku, nima deydi, daromaddan agar xarajatlarini ulushini olib tashlaganda qancha qoladi? Gross profit. Gross profit deyiladi, ya'ni gross foyda deyiladi. Gross foydani qilingan общий foydadagi nisbatini ko'rsatadi. Gross marjani bilishimiz kompaniya qanchalik xarajatlarini optimallashtirayotganligini ko'rsatadi. Optimization deyiladi endi inglizchasiga. Avientda, Avient korxonasi. Rocket Financial degan saytga kiraman va gross marjani ko'raman. Gross marja ham ko'rib turganingizdek 24% yildan yilga o'sayapti. Bu korxona uchun juda ham ajoyib hisob-kitob hisoblanadi. Bilib qo'yinglar. 24% oldingi yilga nisbatan 2% ga xarajatlari kamaygan bo'lishi kerak. Mana ko'rasiz, 2000 xarajatlar ko'payibdi, lekin daromadi ko'pligi sababli gross marjasi ham o'sishga erishgan. Bu narsani ham solishtirish, stock trend anaqa kirib turib, financialdan solishtirishingiz mumkin. Mana bu yerda gross margin berilgan, ko'rasizmi? Gross marginni xuddi shu ko'rinishda Avientki 29% bo'lgan, boshqa korxonalarga 43-41% bo'lgan, o'rtachasi 30%. Avientki esa 24% berib ko'rsatganligi bu o'rtachadan, industriyadan pastroq, lekin boshqa ko'rsatkichlar bo'yicha yaxshi baholanganini ko'rsatadi. Gross marjinasi kamayib ketmaganligini ham ko'rishingiz mumkin. Industriya o'rtachasida mana shu o'rta hisobda yurganligini va barqaror moliyaviy hisobotlarga ega ekanligini ko'rsatadi. Qadrli ishtirokchilar, mana bugungi uchrashuvimizni nazariy tarafi o'z yakuniga yetdi. Sizlarga birinchi 5 daqiqalik ichida 4 ta oltin qoidasini sarmoya kiritish tushuntirdim. Keyin esa Excel orqali qanday ishlash kerakligini tushunib oldingiz. Mana bu uchinchisi esa top 5 ta moliyaviy hisobotlarni amalga oshirish haqida tushunchaga ega bo'ldingiz. Endigi navbat hozirgi 5 daqiqalikda ekspress analiz qilish degan narsaga bir tushunchani kiritsam, ya'ni bir aksiyani tanlaymizda, uni 5 daqiqada analiz qilishni ko'rsatib o'taman. Qaysi aksiyani tanlash xohlaydilar? Chatga yozib yuborsanglar zo'r bo'lardi. Tepada kiritgan aksiyalar emas. Kim bitta misol qilib bersin, birorta aksiyani analiz qilib ko'ramiz. Kimda varianti bor bitta aksiyani analiz qilishga? Men 5 ta aksiyani aytgancha masalaga homework vazifasida, ya'ni uy ishi vazifasida beraman. 5 ta moliyaviy hisobot deb aytdim-ku, market kapitalizatsiya, PE, PS, gross marjasi, gross revenue gross bo'yicha solishtirib chiqasizlar. KS aksiyasini, KC aksiyasini hozir analiz qilamiz. Undan oldin sizlarga homework bersam, homework bo'yicha siz mana bu korxonalarning aksiyalarini ertagami, indingami yozib yuborasizlar keyingi darsgacha. BG korxonasi birinchisi Budge Limited, keyinchisi CrowdStrike, CRVD deyiladi, CrowdStrike degan korxona. Mana yozib yuboraman, yozib olasizlar o'zlaringizga. Keyingi korxonamiz moliyaviy kuchli korxona qaysi? Tez yozib turishimiz ham moliyaviy korxona bo'yicha MU Macron Technologies. Qadrli kuzatuvchilar, 5 ta korxona yozib yubordim. Market kapitalizatsiya bular BG, Budge Limited, ikkinchi korxona CrowdStrike, CRVD yozib olishlaring mumkin aksiya tikerlarini. Uchinchi korxona Micron Technologies, MU. To'rtinchi korxona Pacific Biosciences. Bu korxona genomics ishlab chiqaradi. Genomics ya'ni DNKni o'zgartirish orqali biotexnologiya hisoblanadi, PHB va Microsoft. Hamma bilgan korxona, Microsoft korxonasi, MS FT korxonalarini
Şu 5 ta korxonani, 5 ta moliyaviy ko'rsatkichlarni hisoblab chiqasizlar. YouTube'ga tashlang deyaptilar. Mayli, albatta, albatta YouTube'ga qo'yamiz. Keyingisi, hozir endi 5 daqiqa, oxirgi 5 daqiqaligimiz KC aksiyasini analiz qilishga o'tadi. Zerib qolmadinglar degan umiddamiz. 1,5 soatdan beri bo'yapti. Men ham sal charchab qoldim, hali ishlar bor edi. Faqat shu sizlarga ko'proq ma'lumot berishga harakat qilaman, noto'g'ri tushunmanglar. KC korxonasini analiz qilamiz. Ketdi bo'lmasa. Birinchi kiramiz. Ekran ko'ryapti deb o'ylayman. Korxonani birinchi qiladigan ish nima qilaman? Bilasizlar o'zingizlar. KC stock price deb yozaman. Kingsoft Cloud Holdings, ya'ni Xitoy korxonasi ekan, Kingsoft KC. 1 yillik o'sish ko'rsatkichini ko'ramiz. Ajoyib. Buni mundoq ko'rsanglar bo'ladi Google'da. Nechi foiz o'sish ko'rsatkichini ko'rsatadi? Tezda 119% u 119.51% ga o'sish ko'rsatkichiga ega bo'libdi. Year to date, ya'ni 2021 yilda boshidan to hozirgacha esa 21% o'sish ko'rsatkichi bo'libdi. Bu zo'r. Mana shu korxonalarni men targetga olaman, bildinglar-a? Birinchi faktorim korxona analiz qilmanmi? Oxirgi 1 yildagi o'sish ko'rsatkichi va yilni boshidan beri o'sish ko'rsatkichini analiz qilaman. Bu menga korxonada bo'layotgan likvidnost, ya'ni kuchli likvidnost ham ko'rsatadi. Ya'ni odamlarda ishonch bo'lgan, optimizm bo'lganligi uchun korxonaga talab bo'lganligi uchun aksiya narxlari oshyapti. Bilasizlar, aksiya narxi oshishiga asos sabab qanchalik ko'p odamlar sotib olsa va qanchalik taklif ya nisbatan talab ko'pli bo'ladigan bo'lsa, aksiya narxi oshadi. Zo'r narsani ko'rsatdim men 1 yil davomida. Bo'ldi, bu birinchi screeningdan o'tdi. İkinci screening nima qilardim o'rgatganman? Tipranks degan aksiya kiramiz. Tipranks saytiga kirib turib, KC aksiyasini kiritamiz. Ba'zan Tipranksda analistlarning tahlili chiqmaydi. Shuning uchun xavotir olmasangiz kerak bo'ladi. Buni boshqacha usulda o'zimiz hisoblab chiqamiz. Kingsoftga kiramiz. Hozirgi aksiya narxi ko'rdinglar 52.33 dollarga baholanyapti. Analistlarning tahliliga ko'ra o'rtacha tahlil 59 dollarga baholanish ko'rsatdi. Ya'ni 13% hozirgi narxdan yuqorilash ko'rsatadi. Eng katta baland narx esa 66 dollarga baholanishini aytyapti. Keyingisi esa hal etganda Trading View orqali texnik analizni o'tkazamiz. Bilasizlar, men faqat Fibonacci orqali analiz o'tkazaman. Fibonacci ratio'larini qo'yib, support resistance liniyalari orqali aksiyani keyingi narx qanchaga borishini ko'rsata olaman. KC aksiyasini topamiz. Kings of Clouds ga kirdik mana. Adashmasam sizlar ko'ryapti chartda. Full chartga kiramiz. Indikatorlar chiqsa e'tibor bermaysizlar. Tak, indikatorlar o'tishgan oxirmat sizlar bilan analiz qildik. Tak, mana Kings of ana hozirgi paytda bozor qulayotganligi sababli juda ham aksiyalar ham tushyapti, lekin menga 4 soatlik chart kerak bo'ladi. 4 soatlik chartda ko'raman aksiyani maydalashtiramiz. Ko'ryapti. Mana sizlarga bitta narsani aytishim mumkin. Men bu yerda supportni topdim. Bitta supportni chizib ko'rsataman. Balki mana shu liniyaga kelish ehtimoli ham mavjud deb aytishimiz ham mumkin. Aksiya narxi hozirgi paytda tushish ko'rsatishini ko'rsatyapti. Lekin 1 yillik davomida aksiya o'sib borganligini ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerdan analiz tortaman. Tak. Mana bu yerdan zo'r anaqa bergan ekan chart. Hozir liniyaga kelibdi, qaranglar. Trend line'da pullback qilgan. Pullback qilib korreksiyada liniyaga kelgan. Mana endi Fibonacci orqali buni ko'rib olishingiz mumkin. Qaysi narxga borishini. Fibonacci'ni extensionni olamiz. Fibonacci trend extensionni olamiz. Eng past narxi, oxirgi eng past narxi mana bu yer deb oladigan bo'lsak, Fibonacci'ni eng higherga qo'yib, birinchi bazadan tortadigan bo'lsak, aksiya narxi target qilishimiz mumkin hozirgi paytda. Narxi oxirgi marotaba 71 dollarlik narxga chiqqan. Agar trend line'dan qaytadigan bo'lsa, shu joydan narx qaytadigan bo'lsa, aytinglar agar mana bu narx birinchi tochkani ko'raman. Birinchi tochkam 65 dollarlik bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Men uchun birinchi target price 65 dollar bo'ladi. Men birinchidan mantiqli sakramayman, chunki hozirgi paytda aksiya narxlari tushgan. Aksiyaning birinchi narxi menda 65 dollar bo'ladi. Mana bu tochka. 33-32lik baza turadi. Aksiya shu yerga qaytish ehtimoli katta. Agar shu narxdan yorib chiqadigan bo'lsam, shu narxdan yorib harakatni davom ettiradigan bo'lsam, keyingisi men uchun 0.50lik eng muhim narxlardan biri bo'ladi. Ya'ni o'zini keyingi xayr-xayrini qaytarish. Mana xayr-xayr. Agar shu tochkani ham yorib chiqadigan bo'lsam, keyinchalik mana signal beraman-da, alert beraman, shu yerga qo'yaman. Agar shu tochkani ham yoriydigan bo'lsam, keyingi analizim keyingisi 61 bo'ladi. 71 ko'proq, mana 77 larda mo'ljallayman. 77 va 78 larda. Lekin bu darajaga chiqish uchun
aksiya kamida 3 oylik holding period bo'lishi kerak. Investment garizontimiz shu darajagacha yetib borishi kerak. Tushundinglarmi? Mana men bu darajaga chiqish uchun men bu eng optimizm holatimdagi texnik analiz hisoblanadi. Eng optimizm holatimdagi risk darajasi qanaqa deysiz mumkin? Agar xo'p sarmoya kiritdingiz, xo'p shu joyda sota oladigan bo'lsangiz, birinchi chiqib ketadigan darajam 60 takoz narxini aytaman. 66 ga 12 bo'yapti. 66 ga 12 bu bizada qancha bo'ladi anaqada? Daromadni hisoblaydigan bo'lsak, hozir aksiya narxi bu yerda bo'ladigan bo'lsa, 66 26% daromad. Keyingisi esa keyingi daraja 36% daromad. Bu target price 2 bo'ladi. İkinci anaqa. Mana shu joyda men chiqib ketaman. Ya'ni sotib olgan bo'lsam, 26-25% daromadimni olib, 1.3 investitsiya borku misol uchun qancha sarmoya kiritgan? Aytaylik misol uchun 1000 dollar sarmoya kiritadigan bo'lsak, 1.3 daromadimni olib chiqib ketaman, 2-3 qoladi. Tushundingizmi? Birinchi foydamni olib chiqib ketaman. Kiritgan birinchi sarmoyam hali ham qoladi. Birinchi daromad chiqib ketdim. Keyingi 73 daromad chiqqandan keyin 2-3 qismini olib chiqib ketaman. Ya'ni 30% olib chiqib ketaman. Qolgan qismini keyingi narxga chiqishigacha qo'yib yuboraman. Ya'ni bu 85, 95 gacha korxona. Bu texnik analizim. Texnik analizga faqatgina to'xtalib qolish kerak emas. Texnik analiz yopamiz. Bilib oldik, aksiya hozir zo'r nuqtaga kelgan, trend line'ga tekkan, trend line'da higher low'dagi birinchi tochkasiga tekkan, Fibonacci qo'yadigan bo'lsangiz, bu yerda necha uravenligini ko'rsangiz bo'ladi va o'sish daromadini target price'larini ham ko'rdingiz. Keyingisi esa moliyaviy hisobotlarga qarayman. Buning uchun men Stock Analysis saytiga kiraman va Stock Analysis saytidan CrowdStrike'ni kiritamiz. Kingsoft Cloud'ni kiritamiz. Xitoy kompaniyasi market kapitalizatsiyasi 11 milliard dollarga teng ekan. Bu juda ham katta industriya bo'yicha solishtirib ko'ramiz. IPO'ga chiqqan oldingi yil may oyida chiqqaniga qaranglar. 2020-yil may oyida IPO bo'lgan ekan. Korxonaga hali 1 oy ham to'l, 1 yil ham to'lgani yo'q. 1 yil to'lmasidan oldin korxonaning aksiyalari 200% daromad ko'rsatgan, adashmasam. Oxirgi anaqada. Mana shu narsalar bo'yicha solishtiraman. Keyingisi esa financialsga kiraman. Agar financials datalari bo'ladigan bo'lsa, korxonaning revenue growth'ini ko'rasiz. 78% o'sgan. Bu dahshat hisoblanadi. Mana ko'rdim. Birinchi anaqasini ko'rdik. PS bo'yicha hal etganimdek, market kapitalizatsiyasini industriya bo'yicha solishtiraman. Industriyasi software application. Filmingizga kiraman. 5 daqiqa bo'lmadimi hali? Oxirgi ikkitasini analiz qilmoqchiman. TC'ga kiraman. Screener kiraman, uzr. Screener kiraman. Software application kiraman. Industriyadan software application tanlayman. Mana bu yerdan application tanladim. Market kapitalizatsiya bo'yicha solishtiraman birinchi o'rinda. Market kapitalizatsiya bo'yicha birinchi eng katta korxona, yirik korxonalar bular Salesforce, mana CRM ko'rib turibsizlar, SAP, SAP bu juda katta korxona hisoblanadi, Shopify, Intuit. Xullas, endi bizaga muhim Kingsoftni ko'ramiz. Kingsoftniki 11.40 da. Oho, bu hali topga ham chiqqani yo'q. Ya'ni bu o'sishga hali growth bor degani, tushundinglar? Kingsoft hali 10 ta toplikka chiqish uchun ko'p harakat qilish kerak. Mana, topdik. 41-chi o'rinda turibdi. Yaxshi. Keyingi narsa P/E ratiosini solishtiramiz, to'g'rimi? P/E ratiosi korxonada mavjud emas. Nimaga mana savol berishlar mumkin? Abbosbek, nimaga P/E ratiosi mavjud emas? Chunki hali korxona daromadga chiqqani yo'q. Ya'ni sof foydaga chiqqani, daromadga chiqqan, uzr, sof foydaga chiqqan emas korxona. Tushundinglar? Sof foydaga chiqmaganligi uchun P/E ratiosini hisoblab bo'lmaydi. Bu fakt bo'yicha biz hisoblay olmaymiz. Lekin bitta korxonamiz korxonamizda bor, bitta valuationimiz bor. Mana bu yo'nalish bo'yicha solishtirsa bo'ladi. KS, KC, ko'rasizlar, Kingsoft 12 PS ratio'ni ko'rsatyapti. Bozor esa, bozorda o'zi esa mana ko'rib chiqishimiz mumkin, PC'ni ko'rgan bo'lsak, tak, software application bo'yicha market kapitalizatsiyasini hozir birinchiligini ko'rsak, PC bo'yicha 12 daraja bu yaxshi, yomon ham hisoblanmaydi. Qaranglar, o'rtachasi mana 10 ta korxonani ko'radigan bo'lsak, birinchi 10 ta korxonaligi shu sektordagi. Hozir shu sektordagi birinchi o'kta korxonaning PS'ini ko'radigan bo'lsak, juda ham yuqorilab ketgan. A bizani Kingsoftnikimizga necha edi? Anaqasi PS'i 12 mi 10 da adashmasam, hozir esdan chiqib qoldi. Shoshilganimdan. Hozir PS'ni ko'rasiz. 12. 12 edi. Birinchi top 10 taligimizning o'rtachasi qancha average? Mana PS'niki birinchi 10 taligimizning average 15 lar ekan. Yaxshi baholangan. Yaxshi darajada baholangan. Gross marjasini ko'radigan bo'lsak, financial crisis. Gross marjasini ko'radigan bo'lsak,
birinchi o'ntaligimiz gross marjasi 60%, 50, 65% o'rtacha deb olaymiz. O'nta korxonaniki KS, KC'niki, Kingsoft'niki, KC emas, Kingsoft deb gapiraylik. Gross marjasi ko'rib turibsizlar, 555, 505 tashkil qildi. Bu adashmasam 1 yilligini ko'rsatmayapti. Chunki 1 yilligimiz mana bizga yetdi, hali Kingsoft'ni ko'rdik, to'g'rimi? Financials'da gross marjamiz da hozir bu yerda berilmagan. Ну, anaqada ko'rdim. Rocket Financial'da kursa bo'lardi. Rocket Financial orqali KC'nikini ko'ramiz. Hop. KC. Kingsoft. Ha, buni datasi yo'q ekan. Coffee'ni balkim bordi. Coffee yoki Stock Row'ni ko'ramiz. Stock Row endi bu saytni bilmasdinglar, endi aniq qilaman, aytib ko'rsataman. KC'ye kirib ko'ramiz. Kingsoft Holdings. Adashmasam bu yerda gross marja berilgan bo'lish kerak. Gross marjasi 0.19% ga teng ekan. Juda past. Da. Juda past ekan, lekin gross marjasi yangi korxona bo'lganligi uchun past ko'rsatkich bergan. Ya'ni xarajatlarni qoplash uchun ko'proq xarajat qilyapti daromadiga nisbatan. Endi sarmoya kiritish bo'yicha qanaqa maslahat beradilar? Texnik analiz ko'rsatdim sizlarga. Market kapitalizatsiyasini ko'rsatdik. Birinchi o'rinda keyingi qiladigan ishim bo'lardi, buni quarterly analizlarni amalga oshiring, ya'ni choraklik hisobotlarini ko'rardim. Choraklik hisobotlariga qarab turib, korxona uzoq muddatga sarmoya kiritish mumkinmi, yo'qmi ko'rib chiqishi mumkin edi. Keyingi narsa esa korxonada yangiliklar, qanaqa yangiliklar bo'lyapti, korxona nima yangiliklarni ko'rsatyapti. Shu narsaga e'tibor bergan bo'lardim. Undan keyingisi esa fundamental narxini discounted cash flow orqali hisoblab chiqardim. Mana shular orqali men korxonani sarmoya kiritish yoki kiritmaslikda amalga oshirardim. Texnik analiz bo'yicha ko'rdinglar, texnik analiz bo'yicha korxona juda ham zo'r ko'rsatkichga ega bo'lgan. Agar rivojlanadigan bo'lsa, korxona o'sadigan bo'lsa, ertaga bu 65 dollar 15% 20% daromadni ko'rsatib o'tdim sizlarga. Risk darajasi esa 10% 15% bilib olinglar o'zingizlar uchun. Trailing stop qo'yish orqali korxona rivojlangan sari 5%lik oyna darajasida o'sish orqali agar birdan tushib ketadigan bo'lsa, foydangizni olib chiqish kerak, ketishga nima deydi, imkoniyat bo'ladi. Qadrli ishtirokchilar, mana bugungi uchrashuvimiz 1 soat 40 daqiqa davom etdi. O'zingizlar vaqtingizni ajratganlaringiz uchun kattakon rahmat. Agar savollar bo'lsa, chatda qoldirishlaringiz mumkin. Uy ishini ko'rdinglar, homeworkni 5 ta korxonani berdim. BG, CrowdStrike, Micron Technologies, PCB, MS50 bo'yicha 5 ta moliyaviy ko'rsatkich borki, yuqorida ko'rsatganimiz industriya bo'yicha solishtirib shu bilan birgalikda hisobotlarni ko'rsatasizlar menga. O'sha hisoblab chiqasizlar. Shunday gaplar. Agar darslar yoqqan bo'lsa, juda ham xursandman. To'g'ri tushuninglar. Moliyaviy hisobotlar, ya'ni mana shu darajagacha o'rganish uchun menga 1 yil ketgan. Men sizlarga o'sha 1 yil davomida o'rgangan mana xalqaro darajadagi bilimni qisqa vaqt ichida o'rgatishga harakat qilganman. To'g'ri, qiyin bo'ladi boshida o'rganishlaring, chunki katta bazani birdan qabul qilasizlar, lekin qisqacha tushuntirishga, oddiyroq tushuntirishga harakat qildim. Sekin-sekin muddati bilan jarayonga kirib borib, mana aytgan vazifalarimni bajarib boradigan bo'lsangizlar, albatta o'zini natijasini beradi. Ishtirokchilar. Kattakon rahmat ishtirok etganlaringiz uchun. Qanaqa savol bo'lsa ham savollaringizga javob berishim mumkin hozirgi paytda. Agar kech qolgan insonlar bor ekan, Farhodbek kelishimiz mumkin. YouTube kanalimda bugun joylayman. Bugun chiqadi. Menimcha bugungi uchrashuv yaxshi bo'ldi. Ko'p ma'lumotlar olishga harakat qildinglar. Excelda portfel qilishdi, oltin qoidalarini, shu bilan birgalikda 5 ta ma'lumot, 5 ta moliyaviy hisobotlarni, indikatorlarni hisoblab chiqishdi. Shu bilan birgalikda ekspress analiz qilishni o'rgandik bitta aksani. Keyingi 3-chi darsimiz penny stocklar bo'ladi. Xudo xolasa keyingi safar juma kunlariga rejalashtirsak, kechga penny stocklar qanaqa savdo qilinishini tushuntiraman. Shu bilan birgalikda ETFlar haqida ham to'xtalib o'tib, TJ Ameritrade'da sizlar bilan trailing stop qo'yib turib, qanday foydani olib chiqib ketishni ko'ramiz. Real misollar orqali. Qadrli ishtirokchilar, kattakon rahmat. Keyingi uchrashuv juma kuniga mo'ljallaymiz. Juma kuni penny stocklar haqida yaxshi ma'lumot berib, qanday qilib penny stocklardan daromad qilish mumkinligini ham tushuntirib o'taman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.